Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanali jonli efirda o'z ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum, korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi teleloyihasi yana efirda. Studiyamizda har doimgidek 214 1736 telefon raqami ishlab turibdi va faqat jonli efir mobaynida sizlardan savollaringizni qabul qilishga shay. Savollar bilan birgalikda telefon raqamlaringizni ham yozdirishni unutmang. Bundan tashqari veb-sayt, Instagram, Telegram, Facebookdagi manzillarimizga ham savollaringiz va telefon raqamlaringizni yozib qoldirasiz. Xodimlarimiz sizlar bilan bog'lanishadi. Shuningdek, har doimgidek Davlat aktivlarini boshqarish agentligida 1082 call markazi, 71-259-2137 ishonch telefoni hamda investitsiya majburiyatlarining bajarilishi bo'yicha 71-259-2256 telefon raqamlari ishlab turibdi. Bugungi ko'rsatuvimizda biz teleloyihaga shu kungacha kelib tushgan savollarga barcha soha vakillari ishtirokida javob berishga harakat qilamiz. Eslatib o'taman, 1800 dan ortiq savollar kelib tushdi va ulardan anchaginasiga biz hafta davomida javob berdik. Mana qolganlariga, yig'ilib qolganlariga turli soha vakillarini bugun studiyaga taklif etganmiz. Ular bilan birgalikda javob berishga harakat qilamiz. Demak, mehmonlarimizni tanishtiraman. Jamoliddin Qudratov, Davlat xizmat Davlat aktivlarini boshqarish agentligi huzuridagi bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanishni tashkil etish markazi direktorining o'rinbosari. Bekzod Mo'minov, Markaziy bank boshqarma boshlig'i. Sarvar Qodirov, Toshkent shahar yer tuzish va ko'chmas mulk kadastri davlat korxonasi bo'lim boshlig'i. Xush kelibsizlar. Bundan tashqari biz bilan Zoom platformasi orqali Davlat aktivlarini boshqarish agentligi hamda Markaziy bank mas'ullari ham bog'lanib turibdilar. Shuni yana eslatib o'tish kerakki, hurmatli ekspertlarimiz, savollarimiz ko'p va ular turli sohalarga qaratilganligi bois imkon qadar konkret savollarga qisqa lo'nda qilib javob bersak, chunki biz bu savollarga javob berishga ulgurishimiz kerak. Demak, Nilufar, dastlabki savolni boshlaymiz. Bahrom Allabergenov, Xorazm viloyatidan murojaat qilganlar. Iyun oyida ijro aksionida yer yutib oldim. Boshqa bir tadbirkor tomonidan noqonuniy ravishda sotib olgan yerimizda qurilish ishlari boshlandi. Tuman, shahar hokimligiga, prokuraturaga murojaat qildik, biroq ijobiy hal bo'lmayapti. Mana shu masalada yordam so'rayaptilar. Marhamat. Bu murojaat yuzasidan qisqacha beradigan javob tavsiyam, klinikaga murojaat qilinglar. Biz Bahrom aka bilan birgalikda ishlaymiz. Bu yerga demak mas'ullarni chaqirtiramiz. Eslatib o'taman, klinika bosh vazir qabulxonasi qoshida tuzilgan. Barcha kerakli vazirlik idoralarida mas'ullar biriktirilgan. Aynan Bahrom aka masalasi bo'yicha mas'ullarni biriktiramiz, chora-tadbir qilinadi. Noqonuniy qurilma qurishga ruxsat berilmagan qurilma degani va u buzib tashlanishi kerak majburiy tartibda. Ya'ni masala hal bo'ladi. Tushunarli. Jamshid Turdibekov Toshkent viloyatidan so'rayaptilar. Toshkent viloyatida yer xususiylashtirilishi mart oyida boshlanishi kerak edi. Karantin sababli to'xtab qoldi. Endi yerni xususiylashtirishlar yana qachon boshlanadi? Endi xususiylashtirish masalasida yer eksperiment bo'yicha avvalgi ko'rsatuvlarda ham mutaxassis vakillarni muhokama qilgan edik. Sirdaryo viloyatida eksperiment o'tkazilgan, eksperiment natijalari jamlangan. Asosiy masala eksperimentdan fuqarolarga yerni xususiylashtirish imkoniyatini sodda, shaffof va qulay tarzda uzatish shu maqsadda eksperiment qilingan. Natijalar umumlashtirib tahlil qilinyapti. Tahlil natijalariga ko'ra kerakli o'zgartirish qo'shimchalar qilinadi va shundan keyin yerni xususiylashtirish masalasiga qaytamiz. Qo'shimcha takliflar bo'lsa, vakilimiz ham bormi? Yo'q, qo'shimcha yo'q. To'g'ri. Tushunarli. Zoom platformadagilarda ham qo'shimcha yo'q bu bo'yicha? Demak, Zoom platformasida, demak, biz bilan Toshkent shahridagi korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasida Davlat aktivlarini boshqarish agentligining bir guruh mas'ullari aloqada bo'lib turibdi. Demak, ularda ham qo'shimchalar bo'lsa, so'raymiz. Marhamat. Mana Baxtiyor aka Haydarov, Sardor Jumaboyev. Marhamat. Yer xususiylashtirish masalasi bo'yicha o'sha javob berildi, qo'shimchalar yo'q. Tushunarli. Rahmat. Ulug'bek O'runov, Navoiy viloyatidan. Tenderda Navoiy viloyatida joylashgan vino zavodini yutib oldik. Bino investitsiyaga kiritilgan, tasdiqdan o'tgan, lekin hokimiyat tomonidan binoning 4/3 qismi berildi. Bir qismini keyinchalik hokimiyatga kerak bo'lishini aytib olib qolishdi. Bu qanchalik to'g'ri? Hamkasb vakillarimizga murojaat qilsak bo'ladi, markaziy studiyada, markaziy klinikada ishtirok etayotgan. Kim javob beradi aynan? Masalan, Sardor aka Jumayevdan so'rasak. Sardor aka, javobingiz. Demak, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2014-yil 3-iyuldagi 22-24 qarorlariga asosan davlat aktivlari xususiylashtirilishidan oldin, demak, inventarizatsiya o'tkazib, ortiqcha yer maydonlari mahalliy hokimliklar zaxirasiga olinishi mumkin va mahalliy hokimliklar zaxira olingan yer maydonlari keyinchalik kichik sanoat zonalari uchun ajratilishi belgilangan.
Bu holatda olsot shartnomasi tuzilganidan keyin agar shartnomada qo'shimcha qanaqadir majburiyat belgilanmagan bo'lsa, ijtimoiy majburiyat sifatida hokimiyat tomonidan demak shu binoni kiritilgan missiyada qismidan bir qismini olib qo'yishi noto'g'ri. Albatta bu masalada bizga klinikamiz orqali bu murojaatingizni uje qabul qildik, biz albatta shug'ullanamiz. Tushunarli. Azam Ibrohimov Namangan viloyatidan so'rayaptilar. Tumanimizdagi kollejda zargarlik korxonasi ochmoqchi edik. Kollej binosi hozirgi vaqtda ishlab turadi. Biz kollej binosini ma'lum bir qismini xususiylashtirsak bo'ladimi yoki davlat sherikchiligi asosida qilish kerakmi va buning tartibi qanday? Taklifim markaziy klinikadan xususiylashtirish departamenti rahbariyati ishtirok etyapti. Masalan, Ismat aka Nusurovga bersak bo'ladi. Ismat aka, javobingiz bormi? Bu masalada agar kollejda o'sha foydalanilmay turgan qism bo'lsa, ijtimoiy soha, xalq ta'limi, sog'liqni saqlash sohasida bo'sh turgan obyektlar asosan davlat xususiy sherikchiligi asosida belgilangan. Buni o'sha balansni saqlovchi tashkilot bilan hal qilinadi. Agar investitsiya 40 investitsiya 1 million dollargacha bo'lsa, undan yuqori bo'ladigan bo'lsa, Moliya vazirligi qoshida agentlik bor davlat xususiy sherikchiligi to'g'risida. Agar zargarlik bo'ladigan bo'lsa, demak, buna katta qiymatda emas. Buni o'sha kollejda rahbariyati bilan shartnoma asosida davlat xususiy sherikchilik qo'shimcha, agar ularga haqiqatdan shu bino o'quv jarayoniga kerak bo'lmasa va bu faoliyat ular o'quv jarayoniga salbiy ta'sir ko'rsatmasa. Shunda bu kollej binosida hozir ish ketayotgan ekan, demak o'qish davom etyapti deyilganda, agar bu yerda kichik korxona ochiladigan bo'lsa, kirish chiqish ishiga alohida bo'ladi nazarimda. Bu yerda bir muhim jihati bor, bu kooperatsiyaga asos bo'ladi-da. Aytaylik, kollejda ma'lum bir kasb hunarga o'rgatamiz. Tasavvur qiling, talabalarning orasida zargarlikka qiziqishi bor bo'lgan odamlar bor bo'lsa, bevosita ishlash imkoniyati, amaliyot ko'rish imkoniyati bo'ladi. Yoki bo'lsa, servis nuqtai nazaridan zargarlik nima degani, u yasagan narsani sotadi-ku, xizmat ko'rsatadi. Yo, agar o'sha kollej shunga ixtisos shu yo'nalish bo'yicha o'qitsa, agar u yo'nalish bo'yicha o'qitmaydigan bo'lsa-chi, kirish eshigi alohida bo'ladimi? Albatta, hamma hisob-kitob olinadi. Asosiy maqsad, mana juda ham hamkasbimiz to'g'ri aytdilar, asosiy faoliyat, ya'ni ta'lim sohasiga xalaqit bermaslik shart. Bu hisobga olinadi. Buxoro viloyatidan Damir Sabambayev. Tuman idorasida aksiyalarim bor. 25 yildan beri menga hech qanday dividend to'lanmayapti. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi? Savolning ikkinchi qismi ham bor. Uni menimcha birinchi qismiga javob bergandan keyin o'qisak yaxshi bo'ladi. Menimcha Baxtiyor Haydarovga murojaat qilganimiz ma'quli. Davlat aktivlarini boshqarish agentligidan. Baxtiyor aka, marhamat. Murojaat tushunarli. Biz shu Damir aka bilan bog'lanib bu murojaatni yana qo'shimcha o'rganamiz. Sababi savolda aniq bir qaysi tashkilotda aksiyalari borligi ko'zda tutilmagan, tuman idorasi deb hozir o'zingiz aytdingiz. 25 yildan beri murojaat o'sha dividend to'lanmayotgani sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni qonun bo'yicha dividend to'lash to'g'risida qaror qabul qilingandan keyin 60 kun ichida to'lab berilishi shart. Agar to'lab berilmaydigan bo'lsa, demak aynan shu klinikaga murojaat qilgan taqdirlarda o'z vaqtida to'lanmagan dividendlar bo'yicha yana qo'shimcha penya ham hisoblatib berishimiz mumkin. Endi ana shu dividendlarni o'sha undirish bo'yicha menimcha murojaat qilish muddati ham bor, to'g'rimi Baxtiyor aka? Dividendlar o'sha qaror qabul qilingandan keyin 3 yil ichida, demak aksiyador murojaat qilib o'z dividendini olish mumkin. Undan keyin demak jamiyatda huquq bor o'sha dividend to'lash to'g'risidagi qaror qabul qilingandan keyin 3 yildan keyin jamiyat dividendni talab qilib olinmagan deb hisoblab o'zini foydasida qoldirishi mumkin. Demak, bu yerda holat, demak 25 yildan beri hech qanday dividend to'lanmagan. Menimcha oxirgi 3 yiliga murojaat qilish imkoni bor, shundaymi endi bu holatda? Xuddi shunday, faqat endi 25 yil davomida dividend to'lanmagan degandan keyin bitta narsaga, o'sha uchun ham boshida aytdim, korxonaga aniqlik kiritishimiz kerak deb. Agar dividend to'lash to'g'risida qaror qabul qilingan bo'lsagina, u dividend to'laydi. Masalan, uchun zarar bilan yakunlagan bo'lsa, yo dividend to'lash to'g'risida qaror qabul qilinishi natijasida u korxona bankrotlikka keladigan bo'lsa, unda qaror qabul qilish mumkin emas. O'z-o'zidan u 25 yil ichida to'lagan to'lamaganligini bilishimiz uchun shu korxonani o'zini bilishimiz kerak. Misol uchun shu 2000-yinchi yillarda respublikada 5000 dan ziyod aksiyadorlik jamiyatlari bo'lsa, hozirgi kunda 1 noyabr holatiga aksiyadorlik jamiyatlari soni 598 dan tashkil etadi. Ya'ni biz birinchi navbatda shu korxonani o'zi hozirgi kunda faoliyat ko'rsatayotgan, ko'rsatmayotganligi va undan keyin dividend to'lash to'g'risida qaror qabul qilingan, qilinmaganligi aniqlik kiritamiz. Albatta, bu kishi bilan bog'lanamiz. Rahmat.
Keyingi demek savolning ikkinchi qismi 2017 yılda hakimiyet tomonidan yer berilishi to'g'risida qaror chiqarib berishdi. Lekin yerni shu vaqtgacha ololganimiz yo'q. Diagnostika markazi ochmoqchi edik, ishimiz to'xtab qoldi. Qayerga murojaat qilaylik? Menimcha yer kadastr masalasida Sarvar aka bizda ishlayaptilar. Marhamat. Yer berish to'g'risida chiqarib berishdi deganlari, ya'ni qaror qabul qilingan bo'lsa, bu uje yer berildi degani. Keyingi bosqichga o'tiladi. O'sha yer maydonining chegarasi naturada belgilanib, qurilishga ruxsat olib, qurilish boshlashlari mumkin. Agar o'sha yer aniq bir manzili, joyi aniq berilgan bo'lsa. 2017-yilda deyilyapti-da, oradan 3 yil ajratib bergan deyaptilar. Xo'p, mana yer ajratildi, shu bo'yicha qaror chiqdi. Xo'p, deylik, undan keyin qanaqa masalan taomillar bo'ladi? Nimaga bu ish 3 yil davomida hal bo'lmagan haligacha? Buni nimaga 3 yil davomida hal bo'lmaganligini alohida o'rganish kerak, buni sabablarini. Ya'ni yer ajratilsa, uje belgilangan bo'ladi, manzili, o'sha maydoni, nima sababdan, nima maqsadda ajratilgani. Ya'ni keyingi o'sha aytganimdek bosqichga o'tiladi, chegara belgilanadi, o'sha qozuq qoqiladi deb aytiladi, o'sha naturada belgilanadi va qurilishga ruxsat olib, qurilishni boshlashlari kerak edi. Lekin agar qarorda bandlari bor, shu yer kodeksining 36-moddasiga asosan 2 yil muddatda yer o'zlashtirilmasa, u bekor bo'ladi degan tartib bor. Ya'ni buni alohida o'rganish kerak. Agar asossiz ravishda o'zlashtirilmagan bo'lsa, bu yer maydoni bekor bo'lishi kerak. Sarvar aka, bu yerda bitta tushunarsiz holat bor-da. Masalan, bugun o'sha davrda endi, hozir endi hammasi auksion orqali bo'ladi, lekin o'sha paytda agar shunga ruxsat bo'lgan, hop, tuman hokimining qarori chiqdi o'sha yerda ajratish bo'yicha-da, o'sha davrda 17-yilda. Hop, masalan, ertasiga o'sha yerda egasi, ya'ni qarorni olgan odam o'z holicha harakat boshlashi mumkinmi? Bu yerda menimcha o'sha kadastrda qandaydir bir harakatsizligi bormi degan ma'noda so'rayapman-da. O'sha yana aytib o'taman, yer maydoni ajratilganda yer ajratish qarori qabul qilinadi hokim tomonidan. Bu qaror qachon kuchga kiradi? Kadastr organlaridan ro'yxatdan o'tgandan keyin kuchga kiradi. Ya'ni birinchi bosqich uni ro'yxatdan o'tkazish kerak. Keyingi bosqich o'sha loyiha qilinadi, qurilish rejalashtirilgan binoning loyihasi ruxsat olinadi qurilish organlaridan va boshlash kerak. Bu yerda kadastr organlarini aybi bor yo'qligini shu alohida o'rganish kerak, bu bo'yicha o'rganamiz. Demak, Damir akaning telefon raqamlari bor. Fursatdan keyin, demak, bu murojaatni sizga topshiraman. Rahmat. Qahhor Yangiboyev Jizzax viloyatidan so'rayaptilar. Intensiv bog' barpo qilganmiz. Agar bankrotga uchrasak, fermerga kompensatsiya to'lab beriladimi? Intensiv bog' masalasida demak, ma'lum bir maqsad uchun qishloq xo'jayli foydalanadigan yer olib ishlatish belgilangan bilan biznes rejalarida. Bunasini to'g'ri tushunish kerak, har qanaqa faoliyat biznes nuqtai nazaridan tavakkalchilikka asoslanadi. Ya'ni oldindan 100% daromad olaman yoki o'zi hammasi yaxshi bo'lib ketadi degan ishonch yo'q. Shu nuqtai nazaridan bir nechta variantlari bor, masalan, sug'urtalash faoliyati hamda shu nuqtai nazaridan. Endi bankrotlik masalasi bu ish tugadi degani emas. Ya'ni bankrotlik bu qo'shimcha imkoniyat. Siz o'zingizning kreditorlaringizga men kechirasiz shu uzrli sabablarga ko'ra to'lovga qobiliyatsiz bo'lib qoldim, shu nuqtai nazardan yo qarzni uzaytirib bering yoki bo'lmasa menga qarz talablaringizni oldindan qo'ying, men bor mulkimdan javob beraman, lekin to'liq qoplab bermasligi mumkin degan narsani oldindan aytasiz, ya'ni shaffof masalada. Endi bular masalalarni ko'radigan bo'lsak, bu yaratayotgan vaqtlarda biznes rejani qilganliklariga e'tibor qaratishimiz kerak. Keyingi masala biznes sheriklariga e'tibor qaratishimiz kerak. Qanaqa shartlarda kim nima masalan o'zim bo'yniga olgan va katta masala bu yerda sug'urtalash bo'lganmi yo'qmi, shu masala kompensatsiya nuqtai nazaridan. Lekin bankrotlikka uchrashi yoki bo'lsam ma'lum bir sababga ko'ra korxona ma'lum bir muddat rivojlanmasligi bu tabiiy holat, bozor iqtisodiyoti bo'ladigan holatdir. Nazarimda Jamoliddin, bu savol nima uchun kelib chiqyapti? Mana bildik, mana bu yil muddatidan oldin qish faslining sovuq qirovli kunlari keldi va juda ko'p o'sha mana oynay jahonda ham ko'ryapmiz, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz. Juda ko'pchilik o'sha fermerlarimiz yoki bo'lmasam tadbirkorlarimiz qattiq sovuq oqibatida katta zarar ko'rishdi. Shuning uchun menimcha o'zlarini bir sug'urtalagan holatda mabodo bankrotga uchrasam kompensatsiya to'lanadimi deb so'rayaptilar shekilli oldindan. Juda yaxshi aytib o'tdingiz. U holatda tavsiyamiz bo'ladi klinikaga murojaat qilsinlar, sababi klinikamiz nomidan ham yozib bo'lgan korxonani sog'lomlashtirish, ya'ni bu fermer xo'jaligi ham kiradi.
Biz tayyormiz maslahat bergan, u yerda aytib o'tganimizdek, savdo sanoat palatasi bor, tijorat banklaridan vakillarimiz bor, moliya institutlarining yaxshi ekspertlari bor. Hamma nuqtai nazardan shu jumladan biznes planni ham, biznes rejani ham qayta ko'rib chiqish, tuzatish nuqtai nazaridan ham ko'rib berishga tayyormiz. Bizga murojaat qilsalar, biz balkim oldini olamiz shunday holatda. Tushunarli. Yana bir murojaat, bu ko'proq mulohaza tariqasida Shohruh Nosirov Namangan viloyatidan aytayaptilarki, korxonalarni bankrot bo'lishda ayrim holatlarda shu bank kreditlarining foizlari yuqoriligi ham sabab bo'lyapti. Kredit foizlarini pasaytirsa bo'ladimi degan savol beryaptilar. Demak, bizda Markaziy bank boshqarma boshlig'i Begzod Mo'minov qatnashyaptilar. Begzod aka, marhamat. Tadbirkorlik subyektlariga ajratiladigan kredit mablag'lari avvalambor o'sha tadbirkor va tijorat banki o'rtasida tuzilgan shartnomaga asoslanadi. Kredit olish jarayonida tadbirkorlik subyektlari o'zlarining dastlab loyihalarini, biznes rejalari, texnik iqtisodiy asoslamani bilan tijorat bankiga murojaat qilishadi. Oladigan kreditni qanaqa shartlarda olish bo'yicha, kredit muddati, kredit maqsadi, kreditni o'zini o'zi qoplash imkoniyatidan kelib chiqqan holda muddatlari, shartlari kelishiladi. Endi bu bergan savollarda tijorat banklari kredit foizlari yuqoriligini aytayaptilar, ama bugungi kunda hukumat muhtaram prezidentimiz qarorlari bilan tadbirkorlik subyektlariga ajratilayotgan kreditlarni Markaziy bankni qayta moliyalash stavkasidan oshgan qismini qoplab tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan qoplab berish shart-sharoitlari yaratilgan. Ya'ni tadbirkorlarimiz bugungi kunda o'sha jamg'armani ham kafilligidan foydalanishlari mumkin. Ham qayta moliyalash stavkasidan yuqori bo'lgan qismini kompensatsiya qilishlari mumkin. Shu imkoniyatdan foydalangan holda imtiyozli kredit shartlarga tushirishlari mumkin. Yo, o'zi mana shu savol to'g'rimi? Masalan, o'sha bankrot bo'lishga haqiqatda bankni, o'sha kreditni yuqoriligi qanchalik ta'sir qiladi? Endi boyaga aytib o'tganimdek, kreditni olish jarayonida dastlab loyihani biznes rejasi bo'ladi, texnik iqtisodiy asoslamalar bo'ladi. Unda belgilangan shartlarni, qaysidir shartlarini tadbirkorni o'zi tomonidan bajarilmasligi mumkin. Yoki unga boshqa infratuzilma ta'sir qilishi mumkin. Yoki boshqa omillar ta'sir qilishi, biznesga ta'sir qilish natijasida ko'zlangan foyda ololmay qolishlari mumkin. Lekin o'sha olish jarayonida buni dastlab hisob-kitob qilgan bo'ladilar tadbirkorlarimiz. Nilufar, shu bilan birga mana Zoom platformasida Markaziy bankning yana bir boshqarma boshlig'i, demak, Olmaka Bolg'ayev ham qatnashyaptilar. Olmaka, savol menimcha sizga ham tushunarli bo'ldi. Mana shu masalada siz ham agar qo'shimchalaringiz, mulohazalaringiz bo'lsa, marhamat. Haqiqatan, lekin klinikamiz o'z faoliyatini boshlagandan buyon mana Jamoliddin o'zlari ham biladilar, kredit masalasi bank sohasiga juda ko'p savollar kelib tushyapti. Kredit foizlarini arzonlatishni, pasaytirish imkoni bormi degan savol. O'zi qaysi holatlarda kredit foizlari pasaytirsa bo'ladi? Aynan tadbirkorlik faoliyati bo'yicha. Shu savolingizga ruxsat bersangiz, men javob bersam. Demak, hozir aytildiki, tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash jamg'armasini kompensatsiyasidan foydalanish mumkinligi ta'kidlandi. Haqiqatan to'g'ri. Tadbirkorlarimiz kredit olayotganda savdo vositachilik faoliyatidan tashqari yo'nalishlarda shu hamma yo'nalishda belgilangan o'zlarini kreditlari bo'yicha, ya'ni Markaziy bank qayta moliyalash stavkasidan oshgan qismini kompensatsiya foydalangan holda nima deydi, imtiyozlardan foydalanish mumkin. Bu albatta kreditlarni foizini o'sha tushirishga bir asosiy yordam beradigan instrument desak to'g'ri bo'ladi. Bundan tashqari, hozir aytildiki, shu kreditlarni foizi korxonani yoki tadbirkorni bankrot bo'lishiga sabab bo'ladimi degan savol berildi. Haqiqatdan bunga shunday to'g'ri bir hisobdan bizning xodimimiz to'g'ri javob berdi. Yana qo'shimcha qilib aytamanki, kredit olayotganda bu aniq hisob-kitob qilinadi. Ya'ni foizlar aniq bo'ladi. Qancha foizda kredit olyapti? O'sha foizlarni hisob-kitob qilib, bu bevosita banklarning kredit foiz stavkalari bu tashkilotni bankrot bo'lishiga, kishanalarga o'ylaymanki, bundan ta'siri yo'q. Chunki tadbirkor biladi uni. Foizni hisob-kitob qiladi. Biznes planda texnik iqtisodiy asosnomasida buni aniq ko'rsatadi. Demak, o'sha 18%dami, 20%dami kredit olayotgan bo'lsa, uni qancha daromad ko'rishi, qanaqangi periodda daromad ko'rishi va o'sha boshqa biznes reja ko'rsatishlari aniq hisob-kitob qilinadi. Rahmat javob uchun. Bundan tashqari, albatta, banklar va bank faoliyati to'g'risida qonunga muvofiq shu tadbirkor va bank o'rtasida kelishilgan shartnomaga muvofiq foiz stavkalari va boshqa xizmatlar bo'yicha stavkalar belgilab boriladi. Rahmat javob uchun. Zayniddin To'xtayev Jizzax viloyatidan so'rayaptilar. Auksionga faqat bankrotga uchragan korxonalargina qo'yiladimi yoki faoliyati yaxshi ketayotgan korxonalar ham sotilishi mumkinmi?
Bu nuqtai nazardan aytib o'tish kerakki, savdo yo'qolayotgan korxonalarning hammasini moliyaviy xo'jalik faoliyati bo'yicha ma'lumotlar ochiq-oshkora ko'rsatiladi. Masalan, siz investor sifatida oladigan bo'lsangiz, kiritayotgan mablag'ingiz qancha muddatda qaytib keladi sizga? Aksiyador yoki ta'sischi sifatida nima foyda ko'rasiz? Shu nuqtai nazardan aytib o'tishim kerakki, har qanaqa korxona, ayniqsa u yirik bo'ladigan bo'lsa, sotib olinib tayyorgarlik ishlari amalga oshiriladi. Ya'ni soddir aytadigan bo'lsa, biz uni sog'lomlashtiramiz. Va savolga qisqa javobim, xususiylashtirilgan korxonani biz bankrot korxona qo'ymaymiz. Yo'q. Bunday emas. Endi bankrot bo'lgan korxonalar qanday sotiladi? Bankrotlik ta'minoti nuqtai nazaridan Otabek Sharipov bilan bog'langanlar Zoom platforma orqali balkim shu hamkasbimiz batafsil tushuntiradi. Aynan bankrotlik yo'nalishi. Yana bir narsani qo'shimcha qilib o'tmoqchi edimki, hozirgi kunda o'sha Qashqadaryo viloyatining Muborak tumanida, demak, o'sha korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi faoliyati yo'lga qo'yilmoqda va Otabek Sharipov bevosita ana shu klinikani yo'lga qo'yish ishlarida qatnashmoqdalar. Shuning uchun u kishi biz bilan Muborak tumanidan Zoom platformasi orqali bog'lanmoqdalar. Marhamat Otabek. Assalomu alaykum. Albatta mana hamkasblarimiz to'g'ri aytishdi. Korxonalarning bankrot bo'lgandan keyingi ahvoli haqida va ularning mulkining kelajagi haqida o'sha oldingi ko'rsatuvlarda ham aytganimizdek 5 tamoyilli bankrotlikning 5 tamoyili bor. O'sha tamoyillardan eng oxirgisi bu korxonani tugatish hisoblanadi va tugatish jarayonida korxona mulki baholanib auksion savdolariga qo'yiladi. Va auksion savdolarida sotilgandan keyin tushadigan mablag' kreditorlar o'rtasida teng taqsimlanadi va qolgan mulki sotilgandan qolgan mulki aksiyadorlarga qaytarib beriladi. Lekin shuni ham aytishimiz kerakki, baribir bankrot bo'lgan korxonaning ham mulki auksiondan sotilishi bu to'g'ri savol bo'lgan. Auksiondan sotiladi, e-auksion platformasidan sotiladi. Javob uchun rahmat. Rahmat Otabek. Sodiq Ishonqulov Samarqand viloyatidan Agrobankdan aksiyalar sotib olganmiz. Bir necha yil bizga dividend to'lashdi. 2000-yil yildan buyon aksiyalar uchun dividend to'lanmayapti. Sababini so'rasak, oddiy aksiyalar uchun dividend to'lanmaydi deb qaytarib yuborishdi. Shu to'g'rimi? Marhamat. Mazkur savol bo'yicha yuqorida ham qayd etib o'tildi, dividend to'lashdi. Agar korxonalar o'zini faoliyatini, korxona tashkilotlari faoliyatini zarar bilan yakunlagan bo'lsa, yoki aksiyadorlar umumiy yig'ilishi qarorida dividend to'lash shartlari belgilanmagan taqdirda bunday holatlarda to'lamaydi. Xuddi shu kabi Agrobankda ham o'sha aytil belgilangan davrda aksiyadorlar umumiy yig'ilish qarori bilan dividend to'lanish belgilanmagan. Oddiy aksiya degan tushuncha bormi o'zi? Bor, oddiy aksiyalar bor. Oddiy aksiyaga dividend to'lanmaydi. Yo'q, bu yerda oddiy aksiya imtiyozli aksiya emas, umumiy o'sha Agrobankning barcha aksiyadorlari haqida aytilgan. Endi 2000-yil yildan buyon to'lanmayapti. Marhamat. Xo'p, bersangiz, demak, bu murojaatni biz o'rganib chiqdik. Agrobank tomonidan 2009-yil yakunlari bo'yicha dividend to'langan va bundan tashqari Agrobankka shu murojaat qilgan Sodiq Ishonqulov telefon raqamlarini ham berdik. Hozir bog'lanib, o'sha bank hisob raqamlarini olib, pullarni o'tkazib berishadi. Endi umuman savolga keladigan bo'lsak, bu yerda demak, o'sha yuqorida ham aytib o'tdim, bankrotlik yoki zarar ko'rib ishlayotgan taqdirda u bo'yicha dividend to'lanmaydi. Banklarni o'ziga yarasha yana bir qo'shimcha xususiyati borki, unga ko'ra agar tijorat banki markaziy bank tomonidan belgilangan normativlarga javob bermaydigan bo'lsa, demak, undaqa banklar ham dividend to'lash to'g'risida qaror qabul qilishga haqqi yo'q. Ya'ni u dividend to'lashi natijasida Markaziy bank tomonidan belgilangan o'sha regulativ normativlarga javob bermay qolishi mumkin. Shundan kelib chiqib, u holda ham demak dividend to'lanmaydi. Aynan bu murojaat bo'yicha bankga bu murojaatni yetkizdik va Sodiq Ishonqulov bilan bog'lanib, pulni to'lab berishadi. Rahmat javob uchun. Demak, mana shu ruxsat bersanglar, shu yerda yana bir bu tizimli masala bo'lyapti, dividend to'lanishi yoki ololmayapman degan masalani. Esinglarda o'zi oldingi bir ko'rsatuvimizda shu masalani ta'kidladik, ya'ni aksiyadorlarning nafaqat huquqi, ya'ni ularning majburiyati ham bor. Bu ko'p hollarda shu murojaatlarni o'rganayotganimizda biz shu narsaga amin bo'lyapmizki, aksiyadorlar o'zi bevosita korxonalar bilan o'sha aksiyadorlik jamiyati bilan o'zaro o'zi bog'liqligi yo'qolib qolgan. Ya'niki aksiyador o'zini manzili, uni rekvizitlari, telefon raqamlari o'zgarganda bu to'g'risida o'sha korxonaga ma'lumot berib qo'yish kerak. Tushunarli. Ya'niki ertaga dividend to'lovi bo'yicha qaror qabul qilinganda korxona bemalol o'shani bank hisob raqamiga yoki plastik kartochkasiga o'sha pulni o'tkazib berish uchun korxonada o'sha aktual ma'lumotlar bo'lmaganligi sababli ko'pchilik holatlarda shunaqa vaziyatlar yuzaga kelmoqda.
Nilufar yana bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Demak, hozir Baxtiyor aka Haydar bitta gapda aytdilarki, demak, murojaatchini masalalari hal bo'lish arafasida turibdi. Bu ham bo'lsa, demak, korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi til loyihasining va umuman mana shu klinikalar tashkil qilinganining bir amaldagi bir natijasi desak to'g'ri bo'ladi. Bu albatta hammamizni quvontiradi. Marhamat, davom etamiz. Buxoro viloyatidan Yarash Hamroyev so'rayaptilar. Aksiyalarimiz bor. Hozirgi vaqtda korxona yopilib ketdi. Aksiyalarimizni sotib yuborsak bo'ladimi? Agar bo'lsa, kimga yoki qayerga sotish kerak? Hamkasblarimizga murojaat qilamiz. Savol uchun rahmat, ruxsat bersangizlar. Demak, bu murojaatchidan iltimos qilardik, agar shu dasturni ko'rayotgan bo'lsalar, yana bir biz bilan bog'lanishlarining sababi telefon raqamlari bilan biz bog'lana olmadik. O'sha aynan qaysi jamiyat to'g'risida gap ketayotganligini bilishimiz uchun. Endi agar hozirgi kunda korxona yopilib ketgan bo'lsa, agar o'z-o'zidan uni aksiyalari ham bekor qilingan hisoblanadi. Ya'ni bu holatda bizda amaliyotda shunaqa narsa bor, fuqarolik kodeks talablaridan kelib chiqib, aksiyadorlik jamiyati tugayotgan paytida o'zini aksiyadori bilan bog'lana olmay qoladigan bo'lsa, unga tegishli pul mablag'larini o'sha tegishli notarius idorasiga deponirovat qilib qo'yadi va qaysi paytda o'sha aksiyador murojaat qilib, yo qidirib kelgan paytda aynan shu depozita notariusdan pul qaytarib beriladi. Shu uchun bu murojaatchidan iltimos qilardik, yana bir biz bilan bog'lansinlar yo bo'lmasa elektron pochta manzillarini bersinlar, biz aniqlik kiritib, masalan oxiriga yetamiz. Telefon raqamlari bor, lekin bular bilan bog'lansa bo'ladi? Bog'lanamiz albatta. Bog'landik, ko'tarmadilar, bog'lana olmadik. Shu uchun ham agar eshitib turgan bo'lsalar, agar yana bir boshqa raqamlarni ishlab turgan bir boshqa raqam bersalar, o'sha bilan yana bir bog'lanamiz. Rahmat. Nilufar, mana Namangan viloyatidan Olimjon Turdiyev ham xuddi shunga o'xshagan masalada murojaat qilganlar, ya'ni hozirgi vaqtda aksiyadorlik jamiyati yopilib ketdi, qo'limizda aksiyalarimiz bor. Aksiyalarimiz kim tomonidan to'lab beriladi yoki kuyib ketadi? Bu savolga menimcha, demak, tegishli yetarlicha javob olindi. Endi yana bir murojaat. Yangiyer shahridan biz qozonxona binosini auksiondan sotib oldik. Kirish yo'lini boshqa fuqaroga qaror chiqarib berilgan. Kirish joyi yo'q, kimga murojaat qilishimiz kerak deb so'rayaptilar. Buni endi qisqacha aytadigan bo'lsam, xususiylashtirilayotgan har qanaqa bino inshooti, demak, kadastr hujjatlariga asosan maydoni, kirish chiqish yo'llari ko'rsatilgan holda sotiladi. Bu belgilangan masala. Shundan birgalikda sotilgandan so'ng o'zining majburiyatlarini bajargandan keyin unga mulk huquqi o'tadi va u mulkdor sifatida foydalanadi. Shu bilan birgalikda kadastrda servitut degan tushuncha bor. Buni hamkasbimiz yaxshi tushuntirib beradilar. Menimcha shu tushunchaga asosan, demak, kirish chiqish yo'llari umum foydalanishda bo'lishi mumkin. Rahmat. To'g'ri aytib o'tdingiz. Agar kirib chiqish yo'lini boshqa fuqaroga ajratib berilgan bo'lsa, hozir kirib chiqish o'sha ajratib berilgan fuqarolar bilan servitut shartnomasi tuziladi. Ya'ni yer maydonidan cheklangan tarzda foydalanish. Agar ikki tomonlama servitut shartnoma tuzish imkoni bo'lmasa, bu sud orqali tuziladi. Agar klinikaga murojaat qilsalar, batafsil ko'rib chiqamiz, shu jumladan kadastrdan hamkasblarni jalb qilgan holda. Tushunarli. Keyingi savol. Jenisbek Qayipov Qoraqalpog'iston Respublikasidan so'rayaptilar. Tumanimizda joylashgan binoni 89 million so'mga auksionga qo'yildi. Bino juda eski, narxi esa juda baland. Shu binoni nol qiymatda auksionga qo'yish mumkinmi? Bizga qimmatli qilyapti bu narx. Har qanaqa aktivni baholayotgan vaqtimizda baholovchi kompaniya baholaydi, ya'ni professional, shu sohadagi mutaxassis va har qanday baholash yondashuvida baholash obyektini amaldagi holat, ya'ni biz bino haqida gapiryapmiz, eski bo'ladigan bo'lsa, eskilik hisobga olinadi. Eskilik hisobga olinadi. 89 million so'm deb auksionga narxlanibdi-ku. Endi bu masalada ham shu bilan birgalikda hech qanday baholash narxi bu xalqaro amaliyotda ham bor, adolatli narx hisoblanmaydi. Bu xalqaro standartlarda ham e'tirof etilgan. Baholangan narx bu tavsiyaviy narx. Ya'ni ehtimol qilamiz, nazariy jihatdan qaraymiz, shu narxda sotilishi mumkin, lekin sotilmasligi ham mumkin. Shuning uchun auksionga qo'yilgan. Bu sotilmagan taqdirda, demak, uni talab taklif nuqtai nazaridan narxi muvozanati o'zgaradi, pasayishi yoki bo'lsa talab ko'payadigan bo'lsa ko'tarilishi mumkin. Aynan shu bino bo'yicha aytadigan bo'lsam, 89 million so'mga olamanchilar rasrochka masalasi bo'lgan, bo'lib to'lash imkoniyati masalasi bor. Endi nol xarid qiymatda sotish masalasi, menimcha Sardor aka Jumayevga murojaat qilamiz, tushuntirib beradilar tartibini. Menimcha hozir nol qiymatda yo'q. Shuni tushuntirib beradilar. Bekor qilingan bu. Sardor aka, demak, bizda hozir aytib o'tdingiz, joriy yilning 27-oktyabrdagi 66-sonli prezidentimizning farmonlariga asosan davlat aktivlarini nol qiymatda sotish amaliyoti bekor qilindi.
Bu aktif demek eğer sotilmagan taqdirda bunumuz bir sum boshlanish qiymatida demek savdolarga chiqarish imkoniyatini ko'rib chiqamiz. Shu bilan birga endi hozir murojaatchimizni murojaat hududlaridan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bu Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha aloqada demak O'zbekiston Respublikasi prezidentini 2020 yil 11 noyabrda qarorlar qabul qilindi. Demak bu qarorga asosan demak Qoraqalpog'iston Respublikasida davlat aktivlarini xususiylashtirish borasida demak soddalashtirilgan tartib joriy etildi. Aynan bu shu so'ragan obyektlari bo'yicha biz hozir yana qo'shimcha o'rganamiz. Hamda buni o'sha bir sum boshlanish qiymatida chiqarish masalasini ko'rib chiqamiz. Rahmat. Keyingi savolni o'qiymiz. Keyingi savol demak, xodim mehnat faoliyati davrida baxtsiz hodisaga uchrab mehnatga layoqatsiz bo'lib qolsa, kim tomonidan zarar miqdori qoplanadi? Bu menimcha o'sha mehnat qonunchiligiga oid kasab uyushmalariga o'tgan ko'rsatuvlarimizda berilgan savol edi. Bugun ular ishtirok etmayaptilar, lekin agar qisman javob bo'lsa, atroflicha tushuntiradigan bo'lsa, albatta juda to'g'ri aytib o'tdilar, mutaxassisga murojaat qilish kerak. Kasaba uyushmasi tomonidan ham yordam beriladi. Endi qisqa aytadigan bo'lsak, mehnat jamoasi ko'rsatilgan mehnat kodeksida va xodim bilan ish beruvchi o'rtasida tuzilgan mehnat shartnomasi belgilangan. Asosiy bunday baxtsiz hodisa bo'ladigan qo'shimcha to'lov va hokazo masalalar mehnat jamoasi ko'rsatiladi. Ya'ni bu hamma xodimga tegishli bo'lgan va unda ma'lum bir, demak, kafolatlar beriladi. Nima qanday to'lov amalga oshiriladi, qaysi tartibda, nima hujjat rasmiylashtiriladi. Tavsiyamiz klinikaga murojaat qilsinlar, klinikada shu mehnat organlari xodimlarini ham jalb qilganmiz, bevosita ko'rib chiqib amaliy yordam beramiz. Bizda navbatdagi savol bor, lekin savolni to'g'risi o'zim ham unchalik tushunmadim. Ehtimol shunday tashkilot bordir. Kecha ham murojaat qilganmiz. Hurmatli murojaatchilar, yozayotganda savollarni imkon darajasida mantiqan to'g'ri keladigan qilib va o'sha manzillarni aniq ko'rsatishingizni so'raymiz. Lekin shunga qaramasdan murojaatni biz e'tiborsiz qoldirishimiz mumkin emasligini inobatga olgan holda o'qib beramiz. Yusuf Qundiyev Samarqand viloyatidan so'rayaptilar. 1998-yil Toshkentda Detskiy 2 qurilishida ishlaganman. O'sha paytda 15 dona aksiya olganman, lekin biror marta natija ko'rmaganman. Endi bunday tashkilot bo'lganmi, bu qaysi tashkilot haqida gap ketyapti, bilmadim. Biz faqat o'sha aksiyasiga e'tiborni qaratsak. Hamkasblarimiz menimcha batafsil 15 dona aksiya olingan, lekin natija ko'rmaganman, deyaptilar. Baxtiyor Haydar. Bu yerda bir dona aksiyalari bo'lsa ham shu klinikaga murojaat qilsinlar, birinchi navbatda huquqlari tushuntiriladi. Bundan tashqari o'sha aytganingizdek, bu masala yechib beriladi. Rahmat. Yana bir murojaat Nozim Qilichev Navoiy viloyatidan. Demak, bu murojaatni o'sha o'tgan gal ko'rsatuvimizda e'lon qilgandik, lekin bank mas'ullari bo'lmaganligi uchun aniq oxiriga yetmagan edi bu javob. Demak, Nozim Qilichov Navoiy viloyatidan, Qiziltepa tumani Torobod qishlog'idanman. 4 oydan buyon bankka kredit so'rab borib kelyapman. Pul yo'q deb kredit berishmayapti. Keyin portalga yozma murojaat qildim. Shundan so'ng bankdan xodim kelib, ayrim qog'ozlarga qo'l qo'ydirib oldi. Shundan so'ng 105-navbatdasiz deyishdi. Fevral oyida hal bo'ladi deyishgan. Lekin hanuzgacha jimlik. Yakka tartibdagi tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchiman deb so'rayapti. Rahmat savollar uchun. Bugungi kunda xabarlaringiz bor. Oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dasturlari doirasida bir qancha imtiyozli yo'nalishda dasturlarda kreditlar ajratib kelinmoqda. Birgina masalan, agar raqamga to'xtasak, 2020-yilda 5.2 trillion so'm aholi va tadbirkorlik subyektlariga mana shu fuqaromiz aytgan kabi yo'nalishlarda imtiyozli kreditlar ajratildi. Bularni aytib o'tgan savollari bo'yicha tijorat banklariga mana davlat rahbarimiz tomonidan ham yaqinda topshiriqlar berildi. Hozirgi kunda o'sha tijorat banklariga qo'shimcha ravishda 1 trillion so'mga yaqin qo'shimcha resurs mablag'lari ajratilishi ko'zda tutilmoqda. Shu bilan birga o'sha bu kabi avvaldan hujjat topshirgan yoki hujjat topshirish jarayonida bu oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasidagi kreditlar asosan oilaviy tadbirkorlik qo'llab-quvvatlash markazlari xulosasi asosida beriladi. Va bunda jarayonlar bor. O'sha xulosa berilgandan so'ng tovar xizmatlar olinishi, ta'minotchi korxonalar bilan shartnoma qilinishi kabi avval shartlari bor edi. Hozir bugungi kunda bu shartlar ham yana qisqartirildi.
ya'ni soddalashtirildi. O'sha qulay shartlarda nimada olishlari mumkin. Ya'ni bugungi kunda o'sha oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash markazi tomonidan berilgan xulosa asosida faqatgina chorvachilik yo'nalishida agar loyiha amalga oshirayotgan bo'lsalar, ta'minotchi korxonalardan tovar xizmatlar oldindan olish shartlari qo'yildi. Boshqa korxonalar bilan shartnomaviy munosabat asosida, shartnomada ko'rsatilgan shartlar asosida tovar xizmatlar olinadi. O'sha asosda mablag'lar mollashtirib beriladi. Bizda ke endi mana biz o'sha ko'rsatuvimizda har gal o'sha davlat aktivlarini boshqarish agentligini, kol markazlarini va boshqa manzillarni berib boryapmiz. Bundan tashqari o'sha hududlarda joylashgan korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikalari manzillarini, telefon raqamlarini berib boryapmiz va bu albatta o'zining natijasini ko'rsatmoqda. Murojaatchilar qayerga murojaat qilishni aniq bilyapti va ularning o'sha masalalari ma'lum ma'noda ma'lum qism yechim topyapti-da. Keling shu o'rinda sizga ham bir imkoniyat bersak-da, shu Markaziy bank bilan va uni tizimidagi o'sha banklar bilan bog'liq telefon raqamlari, murojaat qilish manzillari bo'lsa, menimcha qayerga aniq murojaat qilishni bilgan bo'lardi shu murojaatchilarimiz. Lekin ishonch telefonida operator o'tirib javob beradigan raqam bo'lish kerak-da. Odamlar soatlab kutib qolmasligi kerak. Har bir hozir tijorat banklarimizda ularning hududiy filiallarida, Markaziy bankning hududiy boshqarmalarida, Respublika Markaziy bankda ham hamma joyda ishonch telefonlari mavjud. Call centerlari mavjud. Shu bilan birga tadbirkorlar uchun tadbirkorlar xonasi, tadbirkorlar burchagi mavjud. Kerakli huquqiy maslahatlar berish tizimlari yo'lga qo'yilgan. Shu o'rinda Markaziy bankning yagona ishonch telefoni 200044 raqamini yechib mumkin. 71 bilan 71 kodi bilan 200044 raqami. Doimiy ravishda javob beradigan operator bor. Operatorlari bor. Doimiy murojaatlarga o'z vaqtida javob berib boriladi. Rahmat. Erkin Azizov Buxoro viloyati Qorovul bozor tumanidan so'rayaptilar. 2015 yildan buyon Muborak neft gaz korxonasi tomonidan dividend to'lashmayapti. Hal qilishda yordam bersangiz. Nazarimda Muborak neft gaz korxonasi bu doimiy daromadda ishlaydigan korxona va dividend masalasida agar muammolar bo'lsa, hal qilish imkoniyati. Albatta, hamkasbimizga murojaat qilamiz. Demak, Muborak nefti gaz korxonasi deb aytib o'tganlar, hozir yana murojaatchi bilan bog'lanib ko'ramiz. Biz Muborak nefti gaz montaj korxonasini ko'tarib ko'rdik. Ushbu korxonada Erkin Azizov ismli aktsiyador yo'q ekanlar. Shu bilan birga Muborak nefti gaz trans degan yana bir tashkilot ham bor. Buni ham hozir o'rganib chiqamiz va murojaatchi bilan bog'lanib, dividend to'lash to'g'risida qaror qabul qilingan bo'lsa, agar uni, demak, o'sha klinika orqali undirib beramiz. Endi bunaqasi ham bo'lishi mumkin-ku, siz aytdingiz-ku, istagan korxonani aktsiyadori tashqaridan ham kimdir bo'lishi mumkin deb. Ehtimol o'sha joyda ishlamay turib, tashqaridan bir aksiyasini sotib olgan fuqaro bo'lishlari mumkinmi? Yo'q, hamkasbim aytganlari aksiyadorlar reyestri bor. Albatta, har bir aksiyadorlik jamiyatini aksiyalarga egaman deb aytish uchun, demak, o'sha aksiyadorlik jamiyatini aksiyadorlar reyestriga kirgan bo'lish kerak. Bu holatda biz aynan o'sha Muborak nefti gaz montaj degan jamiyatni hozir ko'tarib reyestrini ko'rdik. Aynan shu Erkin Azizov yo'q ekanlar bu reyestrda. Shundan kelib chiqib, menimcha boshqa qaysidir jamiyatda aksiyador bo'lsalar kerak. Hozir bu kishi bilan bog'lanib, jamiyatga aniqlik kiritamiz va dividend to'lash to'g'risida qaror qabul qilingan bo'lsa, unda o'sha dividendni undirib beramiz. Rahmat javob uchun. Feruz Odilov Qarshi shahridan. Tadbirkorlik uchun kredit olmoqchi edim, ammo berishmayapti. Markaziy bank ham yordam bermadi. Agrobank oldin narsalaringni olsang, so'ng pul beraman dedi. Hamma kerakli jihozlarni oldim, lekin bank pul bermayapti. Natijada ta'minotchi narsalarimni olib qo'ydi, deyaptilar. Bu murojaat bo'yicha ham shu murojaatni alohida o'rganib chiqildi. Bu kabi nima deymiz, tizimli muammolar joylarda mavjud. Qaysiki ushbu fuqaromiz so'ragan kreditlar ham oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dasturlari doirasida olinadigan kredit bo'yicha murojaat qilganlar. O'tgan amaliyotda shu narsa ko'rsatdiki, o'sha olinadigan kreditni ta'minotchi korxonalar tovar xizmatlarini oldindan berish kerak degan talablari bor edi. Joylarda ayrim ta'minotchi korxonalar o'sha oilaviy tadbirkorlik markazidan hali ijobiy xulosasi olmagan fuqarolarga ham oldindan tovar xizmatlarini berish fuqarolar tomonidan murojaat qilganda o'sha tovar xizmatlarni yetkazib berish holatlari kuzatildi. Bu o'z o'rnida ushbu fuqaromiz kabi fuqarolarni sun'iy qarzdorliklarni qarzdorliklar paydo bo'lishiga olib keldi. Hozirgi kunda mana shu kabi mazkur holatlarni to'liq tahlil qilib, oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash markazi tomonidan xulosa berilgan loyihalar qancha, ta'minotchi tomonidan tovar xizmatlar yetkazib berilgan
loyihalar qancha, ta'minotchi tomonidan hali tovar xizmatiga yetkazib berilmasdan turgan loyihalar hisob-kitob qilindi bular. Bu kabi murojaatlar hozir tizimli ravishda hal qilib kelinmoqda. Xo'sh. Qo'shimcha qilsam. Marhamat. Marhamat. Bo'lsa, demak, hozir hamkasbimiz to'g'ri aytdi. Haqiqatan shu ta'minotchilar tomonidan endi o'sha dasturda ishtirok etib kelayotgan ta'minotchilar, ya'ni shu oilaviy tadbirkorlik doirasi, tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida kredit olish xohishi bo'lgan tadbirkorlar yoki aholi avvalo markazlarni, ya'ni oilaviy tadbirkorlik qo'llab-quvvatlash markazlari, bular tuman shahar hokimlarini o'rinbosarlari rahbarligidagi markaz, ularning xulosasini olib, keyin undan keyin o'sha tegishli mahsulotlarni, tegishli tovar, o'sha asbob uskunalarini olishlari kerak. Mana bu holatda biz yana aniqlik kiritamiz, bog'lanamiz bu telefon bilan, bu fuqaromiz bilan. Bu holatdan men xulosa qildimki, ya'ni hech qanaqangi oilaviy markazning ham xulosa xabari yo'q, bankning ham xabari yo'q. Shu tarqatganda keyin menga shu chiqarib berasan degan mazmunda ko'p holatlar bo'lgan. Mana shu shuning uchun avvalo birinchi navbatda shu markazlarning xulosasi olingandan keyin shu mahsulotlar yetkazib berilishi ta'minlanishi bo'yicha joylarda topshiriqlar, ko'rsatmalar berilgan. Rahmat. Bundan tashqari unchalik ko'p bit bilan bog'liq nimalar ko'p bo'lyapti. Endi hozir shu o'rinda bitta sifrani raqamni aytib o'tishim kerak. Bu yil 2020-yil dastur doirasida 3 trillion 900 qariyb 4 trillionga yaqin kredit ajratilishi belgilangan. Mana 10 oy ichida 5 trillion 200 ajratildi. Yana 1 trillion resurs berilyapti. Shuni ham o'sha oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dastur doirasida loyihalar moliyalashtirish yo'naltiriladi. O'ylaymanki, mana bu kabi masalalar, muammolarning hammasi joyida yechimini topadi. Studiyamizga o'rnatilgan 1736 telefon raqamiga ham kelib tushgan savollarni bevosita o'qisak, o'qimasak agar xafa bo'lishadi. Qoraqalpog'iston Respublikasidan Abduraim Ernazarov so'rayaptilar. Beton ishlab chiqaruvchi korxona ochmoqchi edim. Xomashyo uchun bankka kredit so'rab murojaat qildim. Lekin faqat texnikalar uchun kredit ajrata olamiz, xolos, deb qaytarib yuborishdi. Bizda hamma texnikalar bor-ku, faqat xomashyo uchun kredit so'rayapmiz. Qayerga murojaat qilishimiz kerak, deyaptilar. Bu murojaatni hozir yozib olib chuqurroq tanishib chiqamiz, lekin tijorat banklarimizda xomashyo uchun kredit olishda hozir hech qanaqa cheklovlar mavjud emas. Nimaga asoslanib unda Qoraqalpog'iston Respublikasining o'sha bank xodimlari bunaqa deb murojaatchini qaytaryapti? Endi murojaatni chuqurroq o'rganishimiz kerak. Bunga aniqlik kiritamiz, ruxsat bersangiz. Rahmat. Sababiki hozir aytilganidek, tijorat banklariga mana shu ishlab chiqarish korxonalari tadbirkorlik subyektlariga birinchi navbatda aylanma mablag'lari bilan ta'minlash, ya'ni ularning faoliyatini uzluksizligini ta'minlash bo'yicha aylanma mablag'lari uchun kredit berish topshiriq berildi. Xomashyo sotib olish ham bu bevosita shu aylanma mablag'ini o'sha korxonani faoliyat uzluksizligini ta'minlash maqsadida mana shu murojaat qilgan bo'ladigan bo'lsa, biz buni hozir telefon raqamlarini olib bog'lanib, qaysi bankda agar shunday holat bo'ladigan bo'lsa, o'sha bankda rahbariyatiga, o'sha pastdagi filialdagi xodimlarga nisbatan keskin choralar ko'rish va to'g'ri tushuntirishlar berilish yuzasidan alohida nazorat qilib bilan shug'ullanib. Rahmat, hurmatli mutaxassislarimiz, yana sizlardan iltimos, savollarga imkon qadar lo'nda aniq javob beringlar, chunki savollarimiz ko'p. Takroriy javoblar bo'lmasin, iltimos. Marhamat. Demak, yana bir murojaat Sirdaryo viloyatidan Qirg'izboyev Mansurbek. Quyonchilik bilan shug'ullanamiz. Bankdan 3 yillik imtiyozli kredit oldik. Karantin sababli kreditlar muzlatib qo'yilgani uchun 6 oy mobaynida to'lamadik. Oyiga 800 ming so'm to'lar edik. Hozir bank xodimlari kelib, 1 million 200 ming so'm to'lashimizni aytishdi. Bizda bunday pulni har oy to'lab borish uchun sharoit yo'q. Bizga qanday yordam bera olasiz? Deb so'rayaptilar. Savolingizga ham agar ruxsat bersangiz javob bersam, bugunda nima mana shu pandemiya boshlangandan so'ng karantin choralari qo'llanilganda 6 oygacha, ya'ni oktyabr oyiga 2020-yil 1 oktyabrga qadar kreditlar o'sha qaytarish muddatlari uzaytirib berildi. Mos ravishda 6 oy muddatga uzaytirib berilgan. Bu bo'yicha bir necha marotaba matbuot orqali chiqishlar ham qilindi, tushuntirishlar berildi. Bundan keyin qanaqa holat hozirgi kunda deydigan bo'lsa, bu holatda hozirgi davr, ya'ni pandemiya bizda butun joyda dunyoda davom etayotgan bir vaqtda, buni o'sha tadbirkorimizni faoliyatiga qanchalik bu pandemiya davrida qanchalik ta'sir etayotgan bo'lsa, bu karantin choralari qanchalik ta'sir etayotgan bo'lsa, uni alohida har bir loyihaga, alohida tadbirkorlikka, tadbirkorlik subyekti bilan muzokaralar o'tkazib, alohida yondashgan holda buni uzaytirish masalasini ko'rib chiqish mumkin. Biz ham hozir aytganimdek, o'sha tadbirkor bilan bog'lanib, bevosita buni masalasi yechish choralarini ko'ramiz. O'z navbatida mana
aytib qo'yishim kerakki, agar tadbirkorlarimiz shu kabi muammoga murojaat muammoga duch kelayotgan bo'lsa, u holda o'zi xizmat ko'rsatayotgan bank filialiga murojaat qilish kerak bo'ladi. Aniq asoslantirilgan holda pul oqimlarini, kelgusidagi pul oqimlarini ko'rsatib, hisob-kitoblar bilan nazarimda bunday murojaat u kishi tomonidan bo'lgan, lekin o'sha ijobiy hal bo'lmaganligi uchun televideniyaga bu savol bilan murojaat qilyaptilar. Menimcha eng yaxshi yechim shu murojaatni mana biz hozir ko'rsatuv so'ngida Bekzod akaga berib yuborsak-da, bevosita bog'lanib yordam berish masalasi ko'rib chiqilsa yaxshiroq bo'lardi. Andijon viloyatidan Lutfulla Abdukarimov so'rayaptilar. Fermer xo'jaligi rahbariman. 5 gektar g'alla maydonim bor edi. Hokimiyat tomonidan yana 15 gektar yer qo'shib berishdi. Lekin 3 kun o'tmasdan turib hokimiyat tomonidan hech qanday sababsiz yana yerimni tortib olib qo'yishdi. Chorvaga berib yuborishdi. Mutasaddi tashkilotlarga murojaat qildik, javob yo'q. Qisqa lo'nda nima qilish kerak? To'g'rimi, noto'g'rimi? Bu Lütfulla akaning savollarini o'rganib chiqib javob beramiz. Ma'lumot telefon raqamlarini olib qolib, sababi nima sababdan olib qo'yilganligi to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak. Shuning uchun alohida o'zlari bilan bog'lanamiz. Demak, sizga berib yuborar ekanmiz savolni. Yana bir murojaat Andijon viloyatidan. Bizga 2016 yil oktyabr oyida tuman hokimi, 2018 yilda viloyat hokimi qarori bilan yer ajratilgan. Bizga 2020 yilda qoziq qoqildi va biz qurilishni boshladik. Oktyabr oyida tuman hokimi qaror chiqarib, qurilishni to'xtatib qo'ydi. Viloyat hokimi qarorida esa 2021 yil ishga tushirilsin degan joyi bor. Qanday yo'l tutsam bo'ladi, deyaptilar. Qurilishni to'xtatish sabablarini o'rganish kerak, ya'ni qurilish organlari tomonidan o'sha qurilish loyihalari to'g'ri tasdiqlanib, ro'yxatdan o'tganmi? Agar noqonuniy bo'lsa, o'sha mening fikrim klinikaga murojaat qilish kerak bo'ladi. Tuman hokimining qurilishni to'xtatib qo'yishga huquqi yo'q. Faqat qurilish oborilayotgan o'sha qurilish obyekti noqonuniy qurilayotgan bo'lsa, to'xtatib qo'ya oladi. Qo'shimcha qilaman, bu yerda katta masala huquqiy savodxonlik va hamkasbni juda yaxshi aytdilar. Klinikaga bor. Yo'q, bu yerda mening fikrim bo'yicha bilimsizlik, savodsizlik masalasi bor. Qo'shimcha qilib aytib o'taman, amaldagi qonunchilikka ko'ra mansabdor shaxs qaror qabul qilgandan so'ng uni natijasida yoki bo'lsa noto'g'ri yoki to'g'ri qabul qilinmaganligi natijasida zarar yetadigan bo'lsa mansabdor shaxsdan undiriladi. Ya'ni tadbirkorlik subyekti zararga kirgan bo'lsa uni qoplash masalasi ham ko'rib chiqiladi. Juda to'g'ri aytdilar, klinikaga murojaat qilsalar biz huquqiy yordam beramiz. Demak, hozirgi holatda Andijon viloyatidagi korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasiga murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat javob uchun. Qashqadaryo viloyatidan Safarali Hasanov so'rayaptilar. Tenderda lalmi g'alla yer yutib olganmiz, lekin 3 yildan buyon boshqa fermer xo'jaligi tomonidan noqonuniy foydalanib kelinyapti. Yerni olish uchun hokimiyatga borsam, hokimiyat kadastr qo'mitasiga yuboryapti. Aslida kimga borishimiz kerak? Bu holat bo'yicha ham aniqlik kiritish kerak. Buni savolni yozib oldik. Alohida bog'lanamiz. Bu savollarni olib ketgandan keyin mana murojaatning telefon raqamlari bor. Bizga ma'lum qilasizlar natijasini. Albatta. Tushunarli. Marhamat Nozim. Bahromonlar Berganov Xorazm viloyatidan 2020 yil iyun oyida auksionda yer sotib olganman. Lekin hozirgi vaqtda boshqa tadbirkor tomonidan noqonuniy ravishda qurilishlar olib borilyapti. 6 oydan beri yerimni ola olmayapman. Ishimiz to'xtab qoldi. Demak, shunga o'xshagan mazmundagi murojaatlar juda ham ko'p kelyapti. Ko'rdingizmi? Demak, bekorgi bu mavzuda bu bir xil ma'nodagi murojaat kelmayapti. Demak, joylarda bor shu muammolar. Auksionga Vazirlar Mahkamasining 10/23 sonli qaroriga asosan bo'sh turgan yer maydoni qo'yiladi. Ya'ni auksiondan yutib oldim deganlari bu ikkinchi hozir boshqa tadbirkor tomonidan qurilish amalga oshirilayotgani u noqonuniy hisoblanadi. Shuning uchun bu savolimiz o'sha aytib o'tganimdek birinchi fuqaro tomonidan berilgan savol xuddi shu hamkasi aytib o'tdi, mana klinikaga murojaat qilinsa huquqiy yordam beriladi deb o'ylayman. Albatta. Tushunarli. Mamat Valiyev Bunyodjon Namangan viloyatidan so'rayaptilar. Kredit olmoqchiman va parrandachilik bilan shug'ullanmoqchiman. Menga kredit olishimda va xususiylashtirishimda, o'sha joyni xususiylashtirishimda yordam berishingiz so'rayman. Demak, ikkita tashkilotdan birdaniga yordam so'rayaptilar. Kredit olish bo'yicha avvalambor agar oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida kredit olmoqchi bo'lsalar, avvalambor ishchi oilaviy tadbirkor qo'llab-quvvatlash markazi xulosasi asosida hamda o'sha joylardagi sektor rahbarlari tavsiyasi asosida beriladi. Kreditlar ajratishda hozirgi kunda
Ana yukarıda hem aitib otildi. Qo'shimcha mablag'lar ajratilibdi. Mablag'lar yuzasida hech qanaqa muammolar mavjud emas. Mablag' masalasida istagan miqdorda olishlari mumkin. İstagan miqdorda emas. Jismoniy shaxslar eng kam shaqqini bugungi kunda baza hisoblash miqdorini 150 barobarigacha olishlari mumkin. Agar yuridik shaxsni tashkil etgan holda oladigan bo'lsalar, faoliyat yo'nalishlaridan loyihani o'zini-o'zi qoplash imkoniyatlaridan kelib chiqib olishlari mumkin. Demak, agar modomiki yerni xususiylashtirmoqchi ekan, yuridik shaxs bo'lmoqchida, to'g'rimi? Albatta, bu yerda Namanganlik yurtdoshimizga tavsiyamiz, ikkita idoraga alohida-alohida borib yurmasinlar, klinikaga kelsinlar. Bu yerda biz vakillarimiz ham bor, Markaziy bankdan vakil ham bor. Yana bir qo'shimcha aytaman, qolgan murojaatlarda ham qayd etildi. Bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak, tijorat banki bu tijorat tashkiloti, ya'ni foyda ko'rish kerak. Xodimlariga, o'zining aksiyadorlariga dividend to'laydigan tashkilotdi. Shuning uchun nazardan ularning moliyaviy holati har xil bo'ladi, har qanday vaziyatda. Doimiy tirik organizmda, shuning uchun to'g'ri beradigan tavsiyamiz klinikaga keling. Tijorat bankidan kredit olmadingizmi? Marhamat, biz Markaziy bank hamkasbimizda birgalikda boshqa tijorat bankini bog'lab beramiz. Ular ham ko'rib chiqishsin. Ularda resurs bor bo'lsa beramiz. Maqsad tezkor ishga tushiraylik loyihalarni. Tushunarli. Jamoliniki mana shu kabi savolga kecha ham javob bergandik, lekin endi yana bir murojaat bo'lganini inobatga olib, bugun ham demak o'sha javobni qaytarib o'tamiz, bir eslatib o'tamiz. Shartnoma shartlariga ko'ra investitsiya va ijtimoiy majburiyatlarni bajarib bo'ldim. Yakuniy hisobotlarni taqdim qilganimdan so'ng qancha vaqtda menga egalik huquqini tasdiqlovchi order berasizlar? Ruxsat bersangiz, Sardor aka Jumayevga murojaat qilamiz, bevosita shu soha bo'yicha katta mutaxassis. Marhamat Sardor aka. Demak, biz avvalda aytqonunchiligimiz bo'yicha investor tomonidan investitsiya majburiyatlarini bajarish bu ish tasdiqlovchi hujjatlar topshirilgandan keyin komissiya tashkil qilinadi. Komissiya o'zini bir oy muddat ichida shu investitsiyalar obyektini borib ko'rib, investitsiya majburiyati bajarilgan yoki bajarilmagan deb e'tirof etish to'g'risida qaror qabul qiladi. Agar investitsiya majburiyatlari haqiqatda bajarilgan deb e'tirof etilgan taqdirda komissiyani qaroridan keyin 5 kun muddat ichida demak, unga davlat organi mulkka ega qilish huquqini beruvchi davlat organiga beriladi. Rahmat. Navbatdagi savol, men obyektga kiritayotgan investitsiyalar bo'yicha bir paytning o'zida bir nechta organlarga hisobot berishim kerak. Hokimiyatga, davlat aktivlarini boshqarish agentligiga, investitsiya bo'limiga, sektor rahbariga va hokazo. Shularni bitta idoraga topshirsa, qolganlari ma'lumotni o'zaro almashib olsa bo'lmaydimi? Deb so'ralyapti. Hamkasbimiz javob beradilar, batafsil tushuntirib beradilar hozir. Marhamat, kim? Albatta, bo'ladi. Demak, bizning Vazirlar Mahkamasining 2014-yil 6-oktyabrdagi 279-qarori qaroriga asosan investor tomonidan investitsiya majburiyatlarini bajarilish bo'yicha hisobotlar faqat sotuvchiga taqdim etib boriladi. Demak, sotuvchi davlat aktivlarini boshqarish agentligi yoki uning hududiy boshqarmalari. Bu holatda faqat investitsiya majburiyatlarini bajarilish bo'yicha hisobotlar davlat aktivlarini demak, hududiy boshqarmasi yoki agentligi o'ziga taqdim etiladi. Boshqa vazirlik idoralari bilan ma'lumot almashinuvi demak agentlik tomonidan amalga oshirilishi mumkin. Savolga javob bo'ladi. Faqat bitta davlat tashkiloti demak shu agentlikka topshirsa bo'ladi. Ya'ni ular rad etiladi, sodir etgani bizga murojaat qilishi etiladi, agentlikdan oling, biz agentlik tomonidan taqdim etamiz. Masalan, tadbirkor sarson bo'lishi kerak. Tadbirkorlarning xabari bormi? Bitta joyga shu hisobotini bersa, keyin qolganlari markazlashtirilgan holatda olishdan xabari bor. Albatta bor. Birinchidan bizning saytimizda ham bor. Mana hamkasbimiz Sardorga Jumayevni ta'kidlaganlardek, bu monitoring qilib boriladi har choraklik. Qo'shimcha ravishda qulaylik bo'lsin, biz zamonaviy vositalardan foydalanamiz. Masalan, Telegram kanal ham ochganmiz. Alohida har bir investor bilan manzilli shug'ullanish uchun. Qo'shimcha ravishda biz SMS xabarnoma jo'natish ham qo'yganmiz. Ichida Telegram kanalga, demak, havolamiz bor. Ichida bizning agentlikki saytiga havolamiz bor va huquqiy yordam bo'yicha ishonch telefoni ham qo'yganmiz. Maqsad bitta, tadbirkor investor bo'ldimi, sarson bo'lmasin. Tezroq loyihani ishga tushursin-da, nima byurokrat to'siq bo'ladi emas, yechari ham biz sotuvchi, agentlik yechib beradi masalan. Demak, bevosita o'sha klinika barcha savollarga javob va ko'makni bera oladi. Albatta. Rahmat. Yana bir murojaat, ijtimoiy majburiyat sifatida belgilangan shartni bajarib, 10 ta ish o'rnini yaratdim. Lekin ishchilar oylik maosh kamligini aytib bo'shab ketishdi. Investitsiyaviy majburiyatlarni bajarmagan hisoblanamanmi deb so'rayaptilar. Sardor aka Jumayevdan. Sardor aka, marhamat. Demak, Mehnat kodeksini 16-moddasi bor. 16-moddaga asosan xodim mehnatga to'lash yagona tarif setkasini birinchi razryadi bo'yicha belgilanganida oz bo'lmagan miqdorda haq olish huquqiga ega. Bu holatda biz hozir alohida o'rganib chiqishimiz kerak. Demak, shu lavozim klassifikatorlari bo'yicha oylik ish haqlari belgilangan bo'lsa, demak, shu lavozim klassifikatorlaridan kam miqdorda oylik belgilanmagan bo'lsa,
demek şu bilgilenmeyen bu sebep demek ingilizce majburiyet bajarılmagan hisoblanadi. Agar o'sha belgilangan tartib bo'yicha oylik belgilangan bo'lsa, bajarilgan hisoblanadi. Bu albatta mehnat qonunchiligi bilan tartibga solinadi. Demak, bajarmagan hisoblanadimi shunda? Yo'q, hamkasbimiz aytmoqchi bo'lganlari, har qanaqa shart-sharoit oldindan belgilab berilgan, ya'ni qo'shimcha yengillik qilinmaydi. Mavjud imkoniyatdan foydalanib masala yechim qilinadi, qonunchilikda belgilangan. Bu yana o'sha shartnomasida ko'rsatilgan. Albatta, oldindan biz kelishganmiz. Men hamkasbim qisqa aytadigan bo'lsam, aytganlar biz oldindan kelishganmiz, sotuvchi va xaridor o'rtasida. Yana o'sha gap, Jamoliddin, mana qarang, puli bor, ish yuritish uchun iqtidori ham bor. Faqat shu ozgina bilimsizlik masalasi. Shu maqsadda ham muhtaram yurtboshimiz topshirib berdilarki, klinika joylarda tashkil etilsin deb. Ya'ni yana sodda aytamiz, pastga tushishimiz kerak. Pastdagi vaziyatni ko'rib, xalqni mahalla kesimida, tuman shahar kesimida tadbirkorni dardini ko'rib turib, unga malham bo'lishi. Shuning uchun ham klinika degan nom ham qo'yildi. Endi qarang-da, shuncha klinika ishlab turibdi, lekin odamlar baribir televideniyaga murojaat qiladi. Demak, bu televideniyada ham shu loyihaga ehtiyoj borligini ko'rsatdi va qaysidir ma'noda biz xursand bo'lamizki, demak, yordamimiz tegayotgan ekan, soha mutaxassislar bilan birgalikda albatta. Xo'sh, yana keyingi savolni o'qiymiz. Egalik huquqini tasdiqlovchi davlat orderi olganimdan so'ng obyektni sotsam yoki garovga qo'yib kredit olsam bo'ladimi? Bekzod aka. Egalik huquqini savol qaytarsangiz. Egalik huquqini tasdiqlovchi davlat orderi olganimdan so'ng o'sha obyektni sotsam yoki uni garovga qo'yib kredit olsam bo'ladimi deb. Sotish bo'yicha emas, garovga qo'yishlari to'g'risida men ayta olishim mumkin. Agar egalik huquqi mavjud bo'lgandan keyin ushbu obyektni yuqorida aytib o'tilgandek mustaqil baholovchi tomonidan baholagan holda shu baholash qiymatdan kelib chiqib kredit ta'minot sifatida qo'yishlari mumkin. Demak, sotsam degan qismiga jamoalni aka. Sotish mumkin. Aniqlik kiritishimiz kerak. Murojaatchimiz aniqlik kiritishimiz kerak. Egalik huquqi deganda nima nazarda tutyapti? Ya'ni mulk huquq haqida gap ketayotgan bo'lsa, uni yuridik tilda tasarruf etish huquqi ham o'tgan bo'lsa, ha, u mulkdor sifatida, ya'ni mulk xususiy bo'ldi. To'liq mulkdorlik funksiyalarini oldi. Orderim bor deyaptilar. Albatta. Order 2 xil bo'ladi. Birinchi order bo'ladi tasarruf etish huquqisiz. U beriladiki, mulkdorga investitsiya kiritayotgan vaqtda kirish chiqishda masala bo'lmasligi uchun, binoni foydalanishda masala bo'lmasligi uchun imkoniyat beriladi. Majburiyatlarni to'liq bajarib bo'lgandan keyin order tasarruf etish huquqi bilan birga beriladi va shu huquq asosida mana kadastrdagi hamkasblarimizga kadastr hujjatida mulkdor nomini masalan davlat organi emas, fuqaro falonchiyev deb yozib beradi va u mulk xususiy bo'ladi. Shundan keyin bemalol ular garovga qo'yishlari mumkin, chunki mulkdor sifatida haqlari bor. Qo'shimcha bormi bizda Zoom platformada? Yo'q-a, qo'shimcha. Demak, yana bir murojaat. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidan Hojayev Rashidxo'ja. Oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanish maqsadida kredit so'rab Agrobankning viloyat filialiga murojaat qildim. Markaziy bank mablag' ajratmayapti deb qaytarib yuborishyapti. Bir yildan beri kredit ola olmayapman. Hujjatlarimni so'rab borsam, hujjatlarim ham yo'q ekan, deyaptilar. Yuqorida bu kabi savollarga javob berib o'tdik. Hozirgi kunda tijorat banklariga oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dasturlari doirasida qo'shimcha mablag'lar jalb etilishi haqida ham aytib o'tdik. Bundan tashqari, kreditlarni so'ndirilgan qismi hisobidan yana kredit sifatida mablag'lar berilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari bugungi kunda onlayn platforma shakllantirilyapti. Oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dasturi doirasida ajratiladigan kreditlar bo'yicha turli muammolar, turli tushunmovchiliklar kelib chiqmasligini oldini olish maqsadida bu elektron platforma bo'ladi. Shu yuqorida aytilgan kabi fuqarolarimiz onlayn arizalar berishadi. Arizalari onlayn shaklda qaysi jarayonda turganligi, qaysi bosqichda turganligi va o'sha bosqichlarda loyihalarda ko'rib chiqib bo'lingandan so'ng kreditlash jarayonlari haqida ham onlayn kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Va shu bilan birga, demak, bu holatda Toshkent viloyatidagi korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasiga murojaat qilish mumkin. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi hamda Markaziy bank mas'ullari, mutaxassislari bu savolga birgalikda javob berishga harakat qilishadi. Davom etamiz. Yana bir savol, davlat obyektlari investitsiyaviy va ijtimoiy majburiyatlar bilan sotilgan taqdirda ularning balansida saqlovchilari ko'pincha shartnomaga imzo qo'yishdan bosh tortadilar va jarayon cho'zilishiga sabab bo'ladilar. Shunday hollarda muddat cho'zilganligini inobatga olib, tadbirkorga qo'shimcha muddat beriladimi? Hamkasblarimizdan so'raymiz. Aynan kim javob bera oladi? Sardor aka Jumayev yoki Ismat aka Nusurovdan. Ismat aka yoki Sardor aka? Ismat aka, marhamat.
Bu masalada hakikaten bu abik sotilgandan keyin mumkin ichida balansni saqlovchi uni davlat tomonidan topshirish kerak xaridorga. Lekin bunaqa holatlar amaliyotda bo'lib turibdi. Buni obyektiv holat bo'lganda o'sha investitsiya majburiyatini yoki shartnoma majburiyatini bajarishda buni qachon qabul qilib olganligi inobatga olinadi. Qachon qabul qilib olgan amalda obyekt qabul qilgan muddatidan boshlab shu shartnoma muddatiga o'zgartirish kiritiladi. Rahmat. Demek navbatdagi murojaat Mamat Valiyev Bunyodjon Namangan viloyatidan. Kredit olmoqchiman, parrandachilik bilan shug'ullanmoqchiman. Menga kredit olishimda va xususiylashtirishda yordam berishingizni so'rayman, deyaptilar. Bu savol bo'ldi. O'qildi, o'qildi. Keyingisi. Donayev Zayniddin Samarqand viloyatidan. Menga Navoiyxona tadbirkorligini yo'lga qo'yishim uchun kredit olishda ko'mak kerak. Yo'nalishda ham bugun kunda aytib o'tgandek, oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dasturi doirasida shu navoiychilik faoliyatini tashkil qilishgan bemalol kredit olishlari mumkin. Joylarda hozirgi kunda Agrobank, Xalqbank va Mikrokredit bank filiallari orqali shu oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida imtiyozli kreditlar ajratib kelinmoqda. Bekzod aka, shu joyda bir aniqlik kiritsak-da, mana shu oilaviy tadbirkorlik uchun minimum maksimum qancha kredit miqdori belgilangan? Jismoniy shaxslarga eng kam shaqqini bazaviy hisoblash miqdorining 150 baravari miqdorigacha. Masalan, undan kamrog'ini ham xohlasa o'zi belgilaydi deganim, loyihani o'zini o'zi qoplash imkoniyatidan, loyiha uchun zarur bo'lgan mablag'dan mazkur shu oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dasturlari bo'yicha kreditlar ajratishda ham xuddi shu me'yorlar belgilab o'tilgan, ya'niki tadbirkorni qo'llab-quvvatlash markaz tomonidan beriladigan xulosada shu mablag'lar ko'rsatiladi. Ya'ni kredit olmoqchi bo'lgan fuqaroni ushbu kredit olishdagi imkoniyatlari o'zi dastlab qanaqa? Deylik, xona qilmoqchi bo'lsa, shu fuqaromizning xonadondagi yer maydoni qancha? Unga ketadigan mablag' qancha? Dastlab hisob-kitob qilib, shu o'sha oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash markazi xulosasida mablag' shakl qancha olishlari shakllanadi. Va mana shu joyda hamma banklarning foizi bir xilmi? Oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dastur asosida beriladigan kreditlar qayta moliyalash stavkasi doirasida beriladi. Bundan tashqari tijorat faoliyatida yoki boshqa yo'nalishda oladigan kreditlarda tijorat bank bilan qarz oluvchi o'rtasida shartlari mustaqil belgilanadi. Tushunarli. Navbatdagi murojaat chekka qishloqda yozgi mini futbol maydon ochish uchun maslahatlashgani yagona darchaga murojaat qilgandim 4 oy oldin. Menga davlatdan 100 million kredit olishing shart va shunga yarasha mol-mulk garoviga qo'yasan deb aytishdi. Bu qanchalik to'g'ri deb so'rayaptilar. Qanchalik to'g'ri ekanligiga javobimiz salbiy, ya'ni ijobiy emas, menimcha noto'g'ri. Shu bilan birga shoshmaymiz-da, bunga beradigan tavsiyamiz murojaatchimizni yozib olamiz, qalarni ma'lumotlarini bog'lanamiz. Eng birinchi tavsiyamiz keyingi murojaat qilsinda, birinchi qiladigan masalamiz bu mini futbol ham tijoriy loyihasi, loyiha, ya'ni buni biznes rejasini tuzishimiz kerak. Bu uchun savdo sanoat palatasi vakillari bor, tijorat bankdan vakillarimiz bor, qaysi shartda kredit beriladi, qanaqa muddatga degan hamma hisob-kitob qilgandan keyin loyiha qanaqa holatda manfiy emas, balki musbat raqamlarni ko'rsatadi, ya'ni sodda aytganda foyda keltiradi degan savolga javob beramiz. Shundan keyingina yozgi mini futbol qayerda, qanaqa shartda ochamiz degan savolga javob beramiz. Yana takror aytaman, klinika kelsinlar, hamma mutaxassislar bor shu yerda. Rahmat. Qashqadaryo viloyatidan Dilmurod Mo'minov so'rayaptilar. Mahallamda davlatga tegishli bo'sh yer bor. Men shu yerni xususiylashtirmoqchiman. Biznes rejam bor, faqat yordam kerak. Yer masalasida men hamkasbim aytib o'tdi. Qisqa aytadigan bo'lsam, bugungi kunda yer xususiylashtirilmaydi, yerdan foydalanish huquqi auksionda sotiladi. Keyin tadbirkorlarimizda shu mahallada bo'sh yer bor degan bir tushuncha bor-da. U yerning egasi bor-a nazarimda. Ehtimol kimdir uni foydalanish huquqi asosida olgan bo'lishi mumkin. Oldingi dasturlarimizda aytganmiz-ku, lekin boshqalarning nazarida o'sha bo'sh yerdek ko'rinishi ham mumkin. Bu fuqaromizning savollarida davlatga tegishli bo'sh yer maydoni bor deyilyapti. Ya'ni qaysidir davlat korxonasiga tegishli bo'sh yer bo'lsa, buni xususiylashtirish imkoni yo'q. Agar umumiy tushunchada davlatga tegishli, ya'ni zaxirada turgan yer bo'lsa, kadastr agentligi tomonidan o'sha Vazirlar Mahkamasining 10/23 sonli qaroriga asosan e-kadastr.uz ochiq portal ishlab chiqilgan, ya'ni bu yerda o'sha qaror talablariga binoan jismoniy yuridik shaxslar bo'sh yer maydonlarini keyinchalik ularni auksion savdolariga chiqarish bo'yicha takliflarini kiritishligi mumkin.
Ya'ni u juda sodda ishlab chiqilgan portal. Kirib o'sha fuqaro ro'yxatdan o'tadi, bu yer tanlaydi, xarita ochiladi, respublikaning barcha hududlarida bemalol kiritsa bo'ladi. Buni kelgan bu yer maydonini o'sha mutasaddi tashkilotli mutaxassislar tomonidan o'rganib chiqiladi. Bu yerda qurilish imkoni bor yo'qligiga qarab, ya'ni ijobiy xulosalar yig'ilsa, keyinchalik uni auksionga chiqarish imkoni bo'ladi. Qo'shimcha aytaman, ruxsat bersangiz, bu masalada qo'shimcha o'rganamiz. Qaysi ma'nodaki, agarda bo'sh yer maydoni fuqaroga ajratilgan bo'lsa, hamkasbimiz ham aytdilar, ularga 2 yil muddat beriladi, kodeksda ko'rsatilgan, ya'ni ular qurilishni boshlashlari kerak bo'ladi. Boshlamagan bo'lsalar, demak, qaytarib olish chorasi ko'riladi va qaytadan muomalaga chiqariladi auksion orqali. Endi qurilishni boshlaganlar, lekin tugatmaganlar, turli xil sabablarga ko'ra, moliyaviy qiyinchilik yoki fikrlar o'zgardi, mulkdori. Bu holat ularga oshirilgan stavkada soliq qo'llaniladi, maqsad uni tezroq, demak, ishga tushirishlarini xohlashlari kerak edi. Ya'ni motivatsiya beriladi. Shunday ishga bir yil ichida tushursalar qaytarib beriladi. Endi davlat tashkiloti tegishli bo'lgan hamkasbimiz juda to'g'ri aytdi. Davlat tashkiloti yoki davlat organi ulga tegishli bo'lgan bo'sh turgan yer maydonini bizning markazimiz shug'ullanadi. Bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanish va biz uni xatlagan holda kadastrdan hokimiyatdan hamkasblarimiz chaqirgan holda uni qaytadan muomalaga qaytarish maqsadida zaxira fondiga oldirib turamiz hokimiyatga. Va keyinchalik uni auksion savdolar orqali ya'ni muomalaga chiqariladi. Shuning murojaatchiga katta rahmat, shunaqa faol bo'lishi davom etsin-da. Va yana bir tomoni borki, mana shu Dilmurod Mo'minov agar bizni hozir ko'rib o'tirgan bo'lsalar, Qashqadaryo viloyatining ularning telefon raqamlari bor, aynan qaysi tumani va qaysi hududidan ekanliklarini bilib turib, aynan o'sha hududda mavjud bo'lgan bo'sh yerlar bo'yicha ham ma'lumot bersa bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, nafaqat bo'sh yer, balki bo'sh turgan obyektdan nuqtai nazardan ham. U kishiga agar u kishi nazarda tutgan joy haqiqatda bo'sh yer bo'lmaydigan bo'lsa, u kishiga ma'qul keladigan joydan boshqa joydan yer taklif qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, albatta. Shuncha qilaman, shu joyiga hozir yuqorida aytib o'tganimdek, o'sha e-kadastr.uz portaliga kirsalar, u yerda ro'yxatdan o'tmasdan turib kirib, respublikaning barcha hududlarida hozirgi kunda qaysi yerlar auksion savdolariga tayyorlanyapti, qaysi biri rad etilgan, hamma yerlarni ko'rsalar bo'ladi. O'sha yerdan yerlarni tanlab, auksion savdosiga chiqish jarayonini kutib, chiqqandan keyin o'sha auksionda ishtirok etib, yutib olishlari mumkin. Rahmat. Yana bir murojaat Xorazm viloyatidan Murod Rahmonov. Men akamdan joy olganman. Notariusdan ishonchnoma qildirib olganman. Kadastrga necha marotaba murojaat qildim, lekin menga egalik huquqini chiqarib berishmadi. Menga tegishli bo'lgan joyni mening nomimga rasmiylashtirishda amaliy yordam berishingizni so'rayman, deyaptilar. Bu fuqaromizdan savollarni yozib olamiz, aniqlik kiritib, o'zlari bilan shaxsan bog'lanib, yordam beramiz. Munavvara Ramiyeva Samarqand viloyatidan so'rayaptilar. Kecha ham shu savolni o'qiganmiz, lekin bank xodimlari yo'qligi uchun yana bugun o'zingizning ishtirokingizda takroran o'qiymiz. Olgan kreditimni to'la olmay bankrotga uchradim. Kredit muddatini 3 oyga uzaytirib berishingizni so'rayman. Demak, bankrotga uchragan korxonaga kredit muddati uzaytiriladimi, yo'qmi? Avvalo shunga aniqlik kiritsak. Hamkasblarimiz qo'shimcha qilishadi, javob berib o'tishadi. Salom. Mumkin mi javob bersam? Marhamat. Demak, shu kabi savol yuqorida ham berilgan edi. Ya'ni kredit muddatini uzaytirish. Endi hozirgi bu savoldan ko'rinyaptiki, demak, mana shu pandemiya davrida faoliyat olib borib, balkim qanaqadir faoliyatda qiyinchiliklar yuzaga kelgan bo'lishligi mumkin. Shuning uchun bularga tavsiyamiz, bankka murojaat qilish kerak. Asoslantirganda bu faoliyatini davom ettirish uchun buni hozir muddatini uzaytirgan bilan agar faoliyatini davom ettirib shu kelgusida faoliyatdan shuni qoplash, ya'ni kreditni qoplash imkoniyatlarini aniq ko'rsatib berish kerak bo'ladi. Pul oqimlarini ko'rsatib berish kerak bo'ladi. O'shandan keyin bank buni hisob kitobini chiqarib, o'sha tadbirkor bilan birgalikda muddatini uzaytirish masalasini ko'rib chiqilishi mumkin. Bu bo'yicha alohida ishlab buni uzaytirish imkoniyatini ko'rib chiqsa bo'ladi. O'sha aniq hisob kitoblar asosida. Faqat endi kelgusida pul oqimlarini hisob kitobini qilib berish kerak bo'ladi. Nilufar, shu o'rinda yana bir narsa, yana bir qiziq savol tug'iladi-da. Biz mana o'sha korxonalar bankrotligi bilan shu paytgacha masalan shug'ullanib kelganmiz. Ya'ni korxonalar bankrotligi degan tushuncha bor. Ana endi shu o'rinda masalan jismoniy shaxslarning bankrotligi degan bir tushunchani ham bir iste'molga muomalaga kiritish vaqti kelmadimikin degan bir savol tug'iladi-da. Menimcha Otabek aka Sharipov aynan shu bankrotlik masalalari bilan shug'ullanadilar. Marhamat Otabek aka, mana shu savolni sizga bermoqchi edim. Ba'zan o'sha kichkina tadbirkorlar ham o'zini
Merhamet, merhamet. Albatta siz juda to'g'ri savolni ko'tardingiz. Mana bugungi kunda biz bizning agentlik tomonidan bankrotlik to'g'risidagi qonunni yangi tahriri, ya'ni yangi tahrirda to'lovchilik qobiliyati to'g'risidagi qonun loyihasi bugungi kunda tayyorlanib, xuddi shu jismoniy shaxslar bankrotligi masalasi ham ushbu qonunda ko'rsatilgan holda qonun loyihasida bugungi kunda Oliy Majlisga kiritildi. Xudo xolasa oldimizda Oliy Majlisda bu qonun muhokamasi bizni kutib turibdi va juda yaqin orada xuddi siz aytgan murojaatlar bo'yicha, ya'ni o'sha jismoniy shaxslarning bankrotlik masalasi yangi tahrirda ko'rib chiqilishiga umid qilamiz. Endi mana shu demak loyihani qabul qilinishi shunday bir holatga tushib qolgan jismoniy shaxslar uchun qanaqangi qulayliklar beradi? Albatta u o'zining o'sha kreditorlar oldida o'zini himoya qilish vositasi. Oldingi oldin ham juda ko'p aytganmiz. Bankrotlik tamoyili bu birinchi navbatda qarzdorning o'zining kreditorlar oldida himoya vositasi sifatida ishlatish imkonini beradi. Va kelajakda agar bu ushbu kreditorlik qarzdorligini to'lay olmagan taqdirda u tugatilgandan keyin, korxona tugatilgandan keyin yoki jismoniy shaxs o'zining qarzdorligidan xolis bo'ladi va kelajakda undan korxona yopilgandan keyin kreditorlar undan bu qarzdorlikni talab qila olmaydi. Agar o'sha belgilangan jarayondan o'tgandan keyin. Chunki bizda mana ko'ramiz, kichkina-kichkina bunday bir uyni oldida bir do'konda endi tadbirkorlik faoliyatini qilayotgan bo'lsa, ma'lum sabablarga ko'ra o'sha do'kon bir inqirozga uchraydigan bo'lsa, o'zini o'zi bankrot deb e'lon qilib yuboradi-da endi. Nima deymiz, o'sha vaqtinchalik tanazzul holatini ham o'sha bankrot atamasi bilan ataydigan tadbirkorlarimiz ham bor. Bu ularga taalluqli emas, to'g'rimi? Yo'q, hozir bir narsa to'g'ri tushunish kerak. Har qanaqa biznes tavakkalchilikda va hech kim biznesmen sifatida dunyoga kelmagan. Hamma asta-sekinlikda, ya'ni eksperiment deydi, tajriba, hayotiy sinovdan o'tgan. Katta-katta kompaniyalarni qaraydigan bo'lsangiz ham, undan asoschilari bir nechta biznesni boshlab kasodga uchragan o'z vaqtida. Lekin har gal qanaqada tajribani orttirib, keyingi safar shu xatoga yo'l qo'ymagan. Bank jismoniy shaxsdan bankrotlik nuqtai nazaridan ham shu narsa nazarda tutilyaptiki, ya'ni ha, inson adashdi. Nimadir bo'ldiki, hayotda shunday tushmadi, o'ringa o'rin to'g'ri kelmadi, lekin unga qo'shimcha imkoniyat beraylik. U qarzlardan hammaga aytdi, men bankrotman dedi. Ma'lum bir muddatdan so'ng qarzlari yechildi, u keyin yana tijorat bankiga borgan paytda u demak kredit olib, yangi biznesni boshlash mumkin bo'ladi yoki bo'lmasa hayot davom ettiradi. Demak, u o'sha bir marta tanazzulga uchragani unga shu tadbirkorlikka nuqta qo'yishiga asos bo'lmasligi kerak, to'g'rimi? Albatta qo'rqmaslik kerak. Bankrotlik bu normal holat ekanligini tushuntirishimiz kerak. Shuning uchun nazardan mana Otabek juda yaxshi aytdilar, to'lovga qobiliyatsizlik qonun loyihasi shulardan ataylab shu maqsadda ham kiritilyapti. Ya'ni tadbirkorlikdan qo'rqmaylik. Qilaylik tadbirkorlikni. Hammasi ham 100% o'xshamaydi, lekin har safar biz tajriba orttiramiz va kelajakda bizdan ham katta-katta kompaniyalar chiqadi. Global bozorda raqobat qiladigan o'zbek kompaniyalari paydo bo'ladi. Demak, hayot to'xtab qolmaydi va qiyinchiliklar bizni tovlab, yana ham oldinroqqa intilishga turki beradi, albatta. Rahmat. Keyingi savolni o'qiyman. Toshkent shahridan Zulfiya Shermuhammedova so'rayaptilar. Turmush o'rtog'im 2014-yilda vafot etgandi. Men turmush o'rtog'imga tegishli aksiyalardan foydalanmoqchiman. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi va umuman bu qonuniy harakatmi? Albatta bu qonuniy harakat. Demak, o'sha meros ishi bo'yicha tegishli hujjat notariusdan o'tkaziladi va aksiyalarning hisobini yuritadigan investitsiya vositachisiga murojaat qilinish kerak. O'zi ma'lumot tariqasida, demak, aksiyalar hozirgi kunda 2008-yildan boshlab elektron hisobi yuritiladi. Qog'oz ko'rinishda aksiya yo'q. Va o'sha agar investitsiya vositachilaridan xabarlari bo'lmasa, bizni klinikaga murojaat qilsinlar, biz aniqlik kiritib beramiz. Aynan qaysi investitsiya vositachisi tomonidan bularni o'sha turmush o'rtoqlariga tegishli aksiyalar hisobi yuritilayotganligi bo'yicha. Baxtiyor aka, mana shu joyda yana bir savolda aytaylik, siz hozir mana meros huquqi asosida deyapsiz. Turmush o'rtoqlari kutilmaganda vafot etgan bo'lishi mumkin. Turmush o'rtog'ining familiyasi boshqa, ayolning familiyasi boshqa bo'lishi mumkin. Bu qanday qilib masalan da'vo qilish mumkin? Haqiqatan shu mening turmush o'rtog'im yoki o'sha nikoh haqidagi o'sha hujjatning o'zi yetarlimi bu kishining merosxo'r ekanligini isbotlash uchun? Nikoh hujjatidan tashqari bu demak o'sha meros masalalari fuqarolik kodeksini normalar bilan tartibga solinadi. Bevosita bularni hozir qilishlari kerak bo'lgan narsa o'sha ZAGSdan o'tganliklari to'g'risidagi guvohnoma va olamdan o'tganliklari to'g'risidagi hujjat bilan o'sha investitsiya vositachisiga murojaat qilsalar, hozir bu yerda demak 2 yil oldin soddalashtirilgan tartib joriy etildi. O'sha bir kunning ichida tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, aksiyalar bir hisobdan, ya'ni o'sha turmush o'rtoqlarining hisobidan bularni hisoblarga o'tkazib beriladi. Demak,
2014 yıldan buyog'i mana 6 yil o'tgan bo'lsa, shu ish qilinmasdan kelgan. Hali ham kechmasa, demak shu ish bilan shug'ullansa. Albatta, albatta kechmas. Bu bitta narsani hisobga olishlarini so'rayman. Aksiya bu boshqa mulk turlari kabi muddati cheklanmagan. Ya'ni agar aksiyadorlik jamiyati faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa va undagi aksiyalar hayot bo'lsa, demak uni muddati cheklanmagan. Har qanday inson demak cheklanmagan muddati u aksiyalardan foydalanadi. Tushunarli. Rahmat. Demak, yana bir murojaat. Xususiy korxonam bor, savdo-sotiq bilan ishlayman, bankdan kredit olmoqchiman. Garov sifatida kvartiramni qo'ysam bo'ladimi? Degan savol. Savdo-sotiq faoliyatini rivojlantirish uchun albatta kredit olishlari mumkin. Ta'minot sifatida qo'yiladigan ko'chmas mulk obyekti, ya'ni o'sha uy joyda endi garov to'g'risidagi qonun talablaridan kelib chiqqan holda ma'lum normalar belgilangan. O'sha uyda doimiy yashovchi fuqarolar ro'yxatda turmagan bo'lishligi yoki o'sha uy-joy noturar joy sifatida ro'yxatda olingan bo'lishi mumkin. Shu kabi holatlarda ta'minot sifatida qabul qilinadi. Bunaqa paytda o'sha kvartirada hech kim ro'yxatda turmagan bo'lishi kerakmi yoki amalda birov yashayotgan bo'lsa ham u ham garovga qo'yiladimi? Ro'yxatda turmagan, ro'yxatda turmaslik kabi shuna shunday. Va hech kim istiqomat qilmayotgan bo'lishi kerak-a, u bo'sh turgan kvartira qo'yiladimi garovga? Bo'sh turgan kvartira. Tushunarli. Ya'ni asosiy o'zingiz yashab kelayotgan uyni garovga qo'ya olmaysiz. Bu ataylab qilingan shu maqsaddagi o'zingiz va yaqinlaringiz uysiz qolmasligi kerak boshpanasiz. Lekin qo'shimcha yashab turganingizdan tashqari boshqa uy bor bo'lsa, hamkasbim juda to'g'ri aytdi, yashamayotgan, sodda aytadigan bo'lsak, uyni albatta garovga qo'yishingiz mumkin, chunki mulkdorsiz, siz haqqingiz bor undan foydalanishga. Demak, ehtiyojdan ortig'ini faqat. Albatta, albatta. O'shanda ham lekin kredit miqdori o'sha uy narxidan yuqori bo'lmasligi kerak, to'g'rimi? Mustaqil baholash tomonidan baholanadi. Uy-joy mustaqil baholash qiymatidan kelib chiqqan holda, uni holati shaklidan kelib chiqib, ma'lum belgilangan stavkalar bor, o'sha doirasida ta'minotga olinadi. Masalan, deylik 100 million so'm qiymatda baholangan bo'lsa, o'sha obyekt uni 80% gacha kreditlashimiz mumkin. Ya'niki, u qolgan qismi kredit mablag'iga hisoblangan foizlarni qoplashga yetarli bo'lishi kerak. Mana shu joyini ham alohida urg'u berib aytish kerak-da, ba'zida 10 million so'mlik mulkni qo'yib turib, 100 million so'mlik kredit olishni istaydigan tadbirkorlar ham bo'ladi-da. To'g'rimi? Rahmat. Keyingi savol, yirik davlat aktivlarini investitsiya majburiyatlari bilan sotib olgan investorlarga qanday imtiyozlar beriladi deb so'rayaptilar. Ismat aka, Nusurovga murojaat qilsak bo'ladi. Ismat aka, yirik davlat aktivlarini investitsiya majburiyati bilan sotib olgan investorga imtiyozlar bormi? Endi alohida bizada qonunchiligimizda investorlarga sotiladigan obyektlar uni katta kichikliga qarab ajratilmagan. Lekin mana shu aktivlar sotilganda uni to'lov muddatida aktivni qiymatidan kelib chiqqan muddatlar belgilanadi. Masalan, eng yuqorisi 20 ming bazaviy hisoblash miqdori qiymatdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, uni to'lov muddati 3 yilgacha cho'zib beriladi. Bundan tashqari, agar shu to'lovni birdaniga amalga oshirsa, Markaziy bank refinansirash qayta moliyalash stavkasi bo'yicha chegirma beriladi. Uni umumiy olganda yirik aktivda ham, umumiy boshqa aktivlarda ham sotib olgandan keyin shartnoma shartlari bajarilish yoki majburiyatlar bajarilishda qonunchilikda tartib bir xil belgilangan. Faqat qiymatidan kelib chiqib, to'lov muddatida muddati ko'proq beriladi to'lashda katta aktivlarga, obyektlarga. Ehtimol bu kishi aynan shunaqa imtiyoz nazarda tutayotgandir o'sha miqdorini. Vaqtini, vaqtini nazarda tutayotgan bo'lishi ham mumkin. Uzaytirib berish. Eng yuqori miqdor. Bu 20 ming barobar ba'zi hisoblash miqdori degani 4 milliarddan oshiq 4230 milliondan yuqori bo'ladigan bo'lsa, qiymati buni to'lov muddat 3 yilgacha muddat beriladi, bo'lib-bo'lib to'lashga. Tushunarli. Rahmat, demak, navbatdagi murojaat. Qo'shimchalar bor? Yana qo'shimcha qilishimiz mumkin. Demak, umuman davlat aktivlarini sotib olgan investorlarga bizga Soliq kodeksimizda 304-chi moddasi bor. Unga asosan investitsiya majburiyati sifatida kiritilgan mol-mulk, demak, daromad sifatida hisobga olinmaydi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 17 yanvardagi 49-33 sonli farmonlariga asosan, demak, olsot shartnomasi imzolangan paytdan boshlab 12 oy muddatga yangi sotib olinayotgan davlat mulki obyektlari bo'yicha mol mulk va yer solig'i to'lashdan ozod qilinadi. Bu ham shu davlat aktivlarini demak sotib olgan investorlarga
berilgan imtiyoz hisoblanadi. Rahmat. Demek yana bir müracaat, közü acizler mektabiga tegishli 8 sotx yer maydoniga issiqxona qurmoqchiman. Yerning ijara shartnomasi qanday tuziladi? Birja orqali shartnoma tuzasan deyishyapti. Shu rostmi? Ruxsat bersiz, bu maktab demek ijtimoiy muassasa, ya'ni sodda aytgani aytadigan bo'lsak, davlat qaramog'idagi bir obyekt. Ya'ni yanada sodda aytganda davlat mulk obyekti sifatida qaraymiz va bu yerda birinchi qo'yiladigan masalamiz bu yer shu muassasaga, shu ijtimoiy nima maktabimizga kerakmi, kerak emasmi? Kerak bo'lmagan taqdirda bu demak tegishli hujjatlarni rasmiylashtiramiz edi. Bu hokim qarori bilan birgalikda demak qarorga asosan u zaxira fondiga olinadi. Undan keyin uni boshqa tijorat maqsadida chiqarish uchun hamkasb aytganlardek o'zining tartibi bor, auksionga qo'yiladi va auksionda demak beriladi tadbirkorlik maqsadida. Lekin agar o'sha ko'zi ojizlar maktabi ayni damda faoliyat yuritayotgan bo'lsa va unga tegishli o'sha maydon haqiqatda bo'shayotgan bo'lsa-chi? U bo'sh turgan yer maydoni, yana takror aytaman, ularga kerak emas degan nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak va foydalanmayotgan bo'lsa, ular o'sha maktab bilan shartnoma imzolash kerak bo'ladimi shuni? Yo'q, bu yer uchastkasi qaytarib olinadi, chunki muomalada emas-ku yer uchastkasi, maktabga kerak emas. Maktabdan qaytarib olinadi. Albatta, ishlatmayapti. Juda bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerakdi. Avvalgi holatlarda, standartlar turli xilcha bo'lgan. Mana masalan, 10 yil oldin biz masofadan turib maktablarda dars o'tamiz desak, hech kim ishonmasdi. Xuddi shu nuqtai nazardan 10 yil, 20 yil oldin maxsus bir loyihalar asosida qurilgan maktablar bugungi talab javoblari kelganda katta ixcham emas nuqta. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, shu sababli ham joylarda vaziyat ko'tarilyaptiki, ortiqcha yer maydonini olaylik, yaxshi ma'noda, bo'sh turmasin-da, chunki aholimiz katta, 34 million aholini hammasi ish bilan ta'minlashimiz kerak. Rahbarimiz shunaqa vazifa qo'ydi. Shuning uchun ham xatlov qilinyapti, o'rganilyapti, ortiqcha yer maydonini aniqlaydikmi, uni zaxira fondiga qaytaryapmiz. Maqsad bitta u. Uni samarali foydalanaylik. Bu samarali foydalanishda faqat tadbirkor berish emas. Masalan, maktab yoniga qo'shimcha bino qurish kerakdir. Haqiqatan bilamiz buni qurish mumkinligini. Agar ortiqcha yer maydon ko'rsak, shahar sozlik normalariga mos keladigan bo'lsa, bosh rejaga tushadigan bo'lsa, zarar keltirmagan bo'lsa, o'sha joyga ro'yxatlashtiriladi. Bu hammasi shu joyga chiqqanda o'rgangan ma'lum bo'ladi. Maqsad shu, bo'sh turgan yer qolmasligi kerak. Tushunarli. Bahrom Allaberganov Xorazm viloyatidan so'rayaptilar. 2020 yil 15-iyun kuni ye ijro auksion orqali 400 kvadrat metr yer sotib oldim. Shu to'g'rimi ekan? Nilufar, menimcha bu savolga javob qaytardik. O'shaning uchun keyingi murojaatga o'tsak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Nazokat Qurbonboyeva Qoraqalpog'iston Respublikasidan so'rayaptilar. Mang'itdanman. Men tadbirkorchilik bilan shug'ullanmoqchiman. Patent olishim uchun yordam kerak, deyaptilar. Patent uchun ham bunda birinchi aytadiganimiz, avval o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, murojaatchilardan iltimos bo'ladi, aniqroq yozishsa, ya'ni qaysi sohada patent olmoqchilar, nima maqsadda. Bizga yordam berishimiz oson bo'lardi. Bularga beradigan tavsiyamiz, telefon raqamlarini qoldirgan bo'lsa, biz o'zimiz bog'lanamiz. Agarda muloqot qilish imkoniyati bo'lmasa, klinikaga murojaat qilsinlar. Biz ularga, demak, ko'rib chiqib, biznes reja nuqtai nazaridan qaysi faoliyatga patent kerak, qaysi davlat organiga bog'lab berish kerak, biz o'zimiz bog'lab beramiz. Demak, Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan shu tumanning yakka tut qishlog'ida xususiy bog'cha ochishni rejalashtirgan ekanlar. Yakka tutda foydalanilmayotgan davlatga tegishli bino bormi deb so'rayaptilar. Demak, menimcha albatta bino nuqtai nazaridan biz beramiz. Bular bizga bergan demak aniq bir so'rovlari, ularni tumanlari nuqtai nazaridan birinchi navbatda ko'rib beramiz. Ikkinchi masala, bo'sh turgan binodan tashqari amaldagi maktab ta'lim muassasalarida ham davlat xususiy sheriklik asosida berish tamoyillari yo'lga qo'yilgan. Vazirlik tomonidan demak mutasaddi vazir idoralari bilan kelishgan holda nizom ishlab chiqilgan bo'lib, maqsadi sodda qo'yilgan paytda bolalarimiz qatnaydigan demak muassasani ham davlat o'zining binosini beradi, xususiy sektor bo'lsa, sarmoyasini kiritgan holda foydalanadi. Shu imkoniyatlarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Endi biz yana bir narsani inobatga olishimiz kerakki, loyiha garchand bir oydan buyon efirga uzatilayotgan bo'lsa-da, bizni endi ko'rishni boshlagan tadbirkorlar ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun kecha aytib o'tganidek, oldingi kun aytib o'tgandik demasdan, og'rinmasdan savollarga javob bersak, chunki hozir bir takroriy savol tushibdi. Auksionga bo'sh maydonni qo'yish tartibi qanday deb so'ralyapti. Shu nuqtai nazardan shunday deyapman. Hamkasbimiz aytadi buni. Auksionga bo'sh yer maydonini qo'yish tartibi, ya'ni o'sha yuqorida aytib o'tgandek, Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 20-dekabrdagi 10-23 sonli qarori bilan tasdiqlangan. O'tdi kadastr organlari o'sha xatlov jarayonida aniqlangan bo'sh yerlar va bundan tashqari o'sha fuqaro jismoniy yoki yuridik shaxslarimizni o'zi bo'sh deb bilgan yerni, ko'rgan yerini o'sha yekadastr.uz portali orqali kirib takliflarini berishlari mumkin.
ve o'sha berilgan taklifni o'sha jarayonini kuzatib borishlari ham bo'ladi. Ya'ni ko'rildi o'sha qaysi idorada turibdi, qaysi idora qanaqa xulosa berdi va oxirida o'sha ijobiy xulosalar yig'ilgandan keyin auksionga chiqarish arafasida turgan, turmagan hamma ma'lumotlarni olsalar bo'ladi. Nilufar, mana hozir o'sha takroriy savollar haqida bir fikrni aytib o'tdingizda, haqiqatan ham mana takroriy savollarga yoki bitta tadbirkor, bitta murojaatchi tomonidan yo'llangan ko'plab murojaatlarga, savollarga ko'zimiz tushyapti. Bu nimadan dalolat beradi? Mana 1082 call markazini e'lon qilib boryapmiz yoki mana studiyamizdagi telefon raqam. Bundan tashqari Davlat aktivlarini boshqarish agentligini Telegram tarmog'idagi, Instagramdagi, Facebookdagi ko'plab mana sahifalari ishlab turibdi-da va tadbirkorlarimiz demak o'shalarning hammasiga turli yo'nalishlar bo'yicha murojaat qilishga harakat qilyaptilar-da, shuning uchun har tomondan o'sha savollar kelib tushyapti. Bu nimadan dalolat beradi? Bu ham bo'lsa o'sha mana shu klinikamiz haqida, teleloyihamiz haqidagi axborotni, ma'lumotlarni keng tarqalayotganligi va tadbirkorlarimiz mana shu imkoniyatlardan samarali foydalanishga harakat qilayotganliklaridan dalolat beradi. Demak, bizda yana murojaatlar bor, to'g'rimi? Yana bir murojaat bor. Xorazmdan Hurmatbek so'rayaptilar. Men davlat sherikchiligida sun'iy qoplamali mini futbol maydonchasi tashkil etish uchun shartnoma oldim. Mana hozirgina aytganimizdek, demak, va o'z hisobimdan 60 milloncha mablag' ham sarfladim. Lekin ayni damda mablag'im yetmay qoldi. Bankdan kredit so'rasam, so'radim, hujjatlarim joyida, ammo menga resurs yo'q deb 3-4 oydan buyon ishimni cho'zib kelishyapti. Resurs yo'q degan so'zga tushuncha berib o'tsak. Albatta, xuddi shu kabi murojaatlar qisqacha bo'yicha to'xtalib o'tdim. Bu yerda loyihani avvalambor yana ham chuqurroq o'rganib chiqishimiz kerak bo'ladi. O'sha loyihada ushbu fuqaromiz qilgan biznes rejalarida qanaqa aslida biznes reja qilganlar. Kredit olish jarayonlariga kelsak, o'sha bu mini stadionlar qilish endi ochiq shaklda yoki yopiq shaklda qilganlardan kelib chiqib, o'zini o'zi qoplash loyiha o'zini qancha muddatda qoplaydi. Shu imkoniyatlarni hisob-kitobini qilish kerak bo'ladi. Shundan kelib chiqqan holda kredit ajratilishi mumkin. Kredit olish uchun resurs mablag'lari tanqis degan savollariga agar oilaviy tadbirkorlik yo'nalishida o'sha yuridik shaxs sifatida oladigan bo'lsalar, bugungi kunda mana qo'shimcha mablag'lar berilishi hamda o'sha pandemiya paytidagi yoki undan keyingi kreditlarni so'ndirish hisobiga shakllangan mablag'larimiz hozirda mavjud. Shu hisobdan olishlari mumkin. Nilufar, mana demak 1,5 soat, qariyb 1,5 soatga yaqin vaqt mobaynida ko'plab savollarga mana mutaxassislar yordamida javob qaytarishga harakat qildik. Endi mana savollar yo'nalishlardan kelib chiqadigan bo'lsak, demak mana shu savollarning yo'nalishlariga qaraganda, tahlil qilganda, demak o'sha mutaxassislarga, mutasaddilarga qaysi tomonlarga, qaysi yo'nalishlarga ko'proq e'tibor qaratish kerakligini bir ishorasida bu savollar. O'shaning uchun mana shu bevosita bugungi murojaatlar bilan ishlagan ko'rsatuvimizga, loyihamizga bir mantiqiy yakun qiladigan bo'lsak, masalan Jamoliddin aka yoki mana Markaziy bank vakillari turishibdi, Davlat aktivlarini boshqarish agentligi mas'ullari turishibdi. Demak, qaysi yo'nalishlarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak ekan? Birinchi beradigan qisqacha atroflicha xulosam, huquqiy savodxonlik juda dolzarb ekan. Soddir aytadigan bo'lsam, murojaatchilarimizga katta rahmat va ularga yana iltimosimiz, so'rashdan tortinmang. So'rang. Biror bir biznes rejani amalga oshirishdan oldin, tavakkalchilikni bo'yningizga olishingizdan oldin so'rab olganingiz ma'qulroq. Bosh tanqidib urilgandan so'nggina nima qilaman deb so'ragandan ko'ra, ya'ni tezroq yechimni topish imkoniyatini beradi. Shu bilan birgalikda shunday holat uchishi bo'lgan bo'lsangiz ham tortinmang, murojaat qiling, yordam berish nuqtai nazaridan ko'ramiz. Mana Markaziy bankdan hamkasblarim juda yaxshi aytib o'tishdi, tijorat banklarida resurs yo'q bo'lsa, boshqa tijorat bankini bog'lab beramiz deyshyapti. Qo'shimcha mana aytib o'tishdi, Zoom orqali bog'langan hamkasblarimiz qo'shimcha resurs ajratyapmiz. Ya'ni muammoning yechimi bor. Faqat biz muammo borligini bilishimiz kerak. Shuning uchun bizga murojaat qiling, asosiy aytadigan narsamiz va biz o'zimizga xulosa qilyapmizki, ko'proq shu murojaatlarni ishlayotgan vaqtda bir narsani tushunishimiz kerak. Murojaatda ortida insonlarning taqdiri turibdi. Oila a'zolari, yaqinlari, hamkasblari, birgalikda biznes sheriklari masalalari turibdi. Ya'ni har bir murojaat bu jonli. Shunga yarasha mana balkim jonli efirda ham javob beryapmiz. Qisqacha xulosam shu. Marhamat, Markaziy bankdan. Albatta, xulosa. Yuqorida hamkasbimiz aytganlaridek, huquqiy savodxonlik avvalambor birinchi o'rindaligini ko'rsatdi. Hamda ushbu har bitta qilinayotgan murojaatlar albatta barchasi haqli. Bu pastda bizda joylardagi murojaatlarni
joyiga o'sha ichki-ichki kirib borishimizga, har bitta murojaatni har bir detalgacha o'rganishimizga ushbu murojaatlar sababchi bo'ladi. Shu bilan birga o'sha tijorat banklaridagi boy hamkasbimiz ham yuqorida aytib o'tdilar, tijorat banklari ham tijorat muassasasi, ular ham mablag'larini jalb qilib qaysi shartlarda tadbirkorlarga beradi. Bu jarayonda shu tadbirkorlarimizni biznes reja tayyorlashi, texnik iqtisodiy asoslash tayyorlash bo'yicha ham yanada ishlarni kengroq olib borishimiz zarurligini ko'rsatyapti. Marhamat, kadastr vakili. Bugungi ko'rsatuvdan ko'rinib turibdiki, asosan kadastr yo'nalishida fuqarolar tadbirkorlik maqsadlari uchun yer maydonini qanaqa qilib olish yo'nalishida savollar ko'p. Bu bo'yicha mana aytib o'tildi. Aynan o'sha ochiqlik, shaffoflikni ta'minlash uchun internet portallari tashkil qilindi. Fuqarolarimizdan so'rab qolardi, o'sha kadastr xodimini qachon o'sha yer qo'yib berarkin degan anaqani kutib o'tirmasdan o'zlari o'sha takliflarni berib, sababi bunaqa fuqarolardan nafaqat televideniya orqali boshqa resurslardan savollar ko'p kelib tushyapti. Shuni inobatga olishlarini so'raymiz. Rahmat. Ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun avvalambor minnatdorlik bildiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, hurmatli tadbirkorlar, ishbilarmonlar, hurmatli ko'rsatuv muxlislari, bugungi dasturimizga 30 daqiqa qo'shimcha vaqt ajratildi. Bu nima uchun? Bu mana shu sizlardan kelib tushgan murojaatlarning hammasiga soha mutaxassislari batafsil javob berishga ulgursinlar degan maqsadda qilindi va mana shu joyda yana bir haftaga yakun yasadik, Nozim. O'ylaymanki, bu kelib tushayotgan 1800 dan ortiq murojaat o'zidan o'zi emas. Demak, ko'rsatuv klinika faoliyatiga, korxonalarga, davlat korxonalariga bo'lgan ishonch, murojaat qilsam, mani murojaatim hal bo'lar ekan degan bir ishonch borligi uchun ham savollar bilan murojaat qilinyapti. Dushanba kungi mavzuyimizni shu joyda men e'lon qilishni xohlardim. Davlat korxonalarida kompleks tizim nima uchun kerak degan masalani ko'tarmoqchimiz dushanba kuni. Yana Nilufar, bir narsani quvonch bilan aytish kerakki, mana biz Davlat aktivlarini boshqarish agentligi bilan mana shu loyihani birgalikda boshlagan edik va loyihamiz hamkorlari tobora kengayib boryapti. Bu ham albatta bizni quvontiradi. Demak, mana shu hamkorlarimiz yana kengayishda davom etadi va biz birgalikda tadbirkorlarimizning savollariga, murojaatlariga javob topamiz, ularning muammolarini yechishga harakat qilamiz. Demak, dushanba kuni xuddi shu paytda, ya'ni 12:00 dan 13:00 ga qadar korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi teleloyihasida yana ko'rishamiz. Sog' salomat bo'ling. Xayr, salomat bo'ling. Sizlarga rahmat.